Hello everyone. Assalamu alaikum. Bize 5 minutda başlayınız. Hazırca muzikani eşitib qo'yib bo'ladi. Va hozir surveyni boshladim. Agar imkoniyatli bo'lsa, surveyni ham qarab qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Birinchi savol, where are you from? To'g'ris, siz hozir qayerdan turib buni ko'ryapsiz yoki eshityapsiz? Va ikkinchi savol, how old are you? To'g'ris, yoshingiz hozir nechida? Bu shunchaki statistika uchun o'zimizga ishlatiladigan ma'lumot. Agar Telegramda anaqalar bo'lsa, gruppalaring bo'lsa, masalan, o'rtoqlaring kimdir, masalan, bu narsaga qiziqadigan odamlar bo'lsa, share qilishingiz mumkin. Bizda hozir Xorazmdan bor ekan, eshitayotganlar, hello from Navoiy, great. Navoiydan bor ekan. Menda polda Navoiy yozilmagan, afsuski, bu yerda 10 tagacha imkoniyat bor ekan, o'shaning uchun faqat 10 tane yazdım. Şu azırda benim için Navoiy buluş gerek. Hazırca hemen mikrofonu açırılgen. Eğer sizde de savallı olsa, yoki komentariyalar olsa, ana kadar teknik ana kılıç eşitilmeyatken olsa, ozim yaxşı. Chatta yazıp kaldırışılar mümkün bo'ladi. Şu chat anaqasiga qarasizlar, u yerda bemalol yozishingiz mumkin. Agar savollar bo'lsa, o'sha webinar davomida savollar bo'lsa, bemalol so'rashingiz mumkin. Shu chat orqali yozishingiz mumkin bo'ladi. Va umuman oxirida, webinarning oxirida bizda o'sha Q&A session bo'ladi, ya'ni savol-javob va o'sha jarayonda ham siz savollar so'rashingiz mumkin agar savollar bo'lsa. And hello from Afghanistan, well hello from Tashkent, Uzbekistan to you. Bugungi webinarimiz eshitib turganingizdek o'zbek tilida bo'ladi. Ingliz tilida biz qilmadik chunki ko'pchilik uchun menimcha o'zbek tili qulayroq bo'ladi. Bizda Farg'onadan eshitayotganlar bor ekan, Qashqadaryodan bor ekan. Xo'p. Asosiy tinglovchilarimiz 21-30 yosh atrofida. Buni qanchalik ahamiyatga ega? Can you speak on Farsi, bro? Oh, well, I'm afraid I cannot speak Farsi, yeah. I only speak well Uzbek a little bit in Russian maybe, but no Farsi. My apologies. Hello from Nukus. Well, hello to Nukus as well. All the way from Karakol, Pakistan, that's great. Yani 2 minut qo'shimcha kutib turamiz. Ko'pchilik menimcha kechga qolgan yoki endi ulanishni boshlashdi. Yana qaytarib o'taman, agar Telegramda gruppalar bo'lsa yoki bir o'zingizlarning kollega deymizmi, o'sha hamkasblar, o'sha balki ingliz tili sohasidan hamkasblar bordir. Yoki ko'pchilik o'qituvchilar bo'lishi mumkin bu yerda, o'quvchilaring bo'lishi mumkin. Ularga bemalol share qilishingiz mumkin. Balki ular ham foydali bu webinarni deb topadi. Va yana qayd etmoqchiman, bu webinar YouTube kanalimizda ham qo'yiladi. 3-4 kundan keyin YouTube kanalimizda ham faqat ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Agar hozir YouTube'da ko'rib turayotgan bo'lsangiz, значит, subscribe qilishingiz sizdan chiqarmaydi. Значит, pastda qizil knopkamiz bor, subscribe to our channel. I'm looking forward to listen to your advices. Sure, it will be motivational for everyone. Well, I hope so too. Bugungi webinardan maqsad tajribani ozgincha boshqalar bilan bo'lishish,
ko'p narsani siz o'zingiz ham qilayotgan bo'lishingiz mumkin. Umuman ko'p narsa sizga ma'lum bo'lishi mumkin. Yoki o'sha balki yangi narsa o'rganishingiz mumkin. Shuning uchun men o'zimni experience o'sha o'qitdan kelib chiqqan holda, o'sha hayotiy tajribadan kelib chiqqan holda men siz bilan bo'lishaman va albatta bu ko'pchilik uchun o'xshash bo'lishi mumkin va ko'pchilik uchun yangilikdir. Va bugungi webinar davomida harakat qilaman hech qanaqangi bir ilmiy nima desa bo'ladi, har xil terminlarni ishlatishga yoki umuman bir ilmiy nazariyalarga adres qilmaslikka, chunki o'zimizni jaydari o'zbek tilida tushuntirishga harakat qilaman umuman webinarni olib borishga. Va ko'pincha ba'zi so'zlarni eslolmasligim mumkin. Umuman ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilishda balki xatolik yo'q qo'yarman. Endi bu narsa uchun oldindan uzr so'rayman. O'zbek tilida qanday bir adabiy chiroyli nutq so'zlash qobiliyatiga afsuski ega emasman. Xo'p, menimcha boshlasak bo'ladi. Biz 2 minut qo'shimcha vaqt berdik. Kechga qolganlar menimcha o'sha davomidan ham bemalol tushunib ketishadi. Yana bir marta sizlarga hammaga assalomu alaykum. Mening ismim Eldor Satorov. Toshkentda Kings Academy o'quv markazi asoschisi bo'laman. Va 2010-yildan boshlab umuman o'sha ingliz tili sohasiga kirib keldim. Va o'sha yildan beri o'sha bolalarni ingliz tiliga o'rgataman, bolalarni IELTS imtihonlariga tayyorlayman. Va o'sha yillar davomida o'sha o'quv markaziga asos solib ishlab kelaman. Va o'tgan yili Webster universitetini magistraturani bitirdim. Orada CELTA o'qib keldim. Va qaysidir ma'noda bu sohada azginchami ko'pincha tushunchaga va qanaqadir bilimga egaman va bugungi webinarimiz maqsadi o'sha uyda turib qanday qilib ingliz tilini yaxshilashimiz mumkin. Hozirgi karantin sharoitida ko'pchilik kurslar yopilgan, ko'pchilik o'sha avvalgidagi qo'shimchalarga borish imkoniyati yo'q. Mana 2 yarim oydan beri hammamiz deyarli hammamiz uyda o'tiribmiz va ingliz tilini praktika qilishga, o'sha ingliz tilida mashqlar qilishga, umuman gaplashishga imkoniyatimiz afsuski hammada ham yo'q. Ko'pchilik webinarlarda qatnashyapti, ko'pchilik onlayn darslarga qatnashyapti, lekin hammada ham bu sharoit yo'q va shuning uchun bu webinarni tashkil qilganmiz o'zbekchada oddiy so'z bilan tushuntirib, qanday qilib uyda va sharoitida bemalol har kuni hech kim bilan gaplashmasdan turib ham ingliz tili nutqingizni ravon va chiroyli va o'sha xatosiz gapirishga o'rganishingiz mumkinligi haqida bo'ladi. Bu webinar davomida men har xil ssilkalarni siz bilan bo'lishaman va PowerPoint o'sha PowerPointda ham ko'rsataman va u yerda ingliz tilida yozilgan va menimcha hammaga tushunarli bo'ladi. Agar tushunmagan joyingiz bo'lsa, bemalol tarjima qilib o'taman. Va webinar oxirida bu PowerPointni men Kings Channel Telegram kanalida bo'lishaman va boyagi yuqorida aytgan ssilkalar yoki bir foydali ma'lumotlar bo'lsa, o'sha PowerPointda, o'sha prezentatsiyada bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi va uni siz o'sha kanalimiz orqali olishingiz mumkin. Xo'p, birinchi navbatda hozir men qanday yoqsam va oldindan uzr so'rayman, masalan o'sha webinar davomida ba'zan qandaydir bir texnik nosozliklar ham bo'lib qolishi mumkin. Bu неизбежно deydi-ku, buni har doim ham oldini olib bo'lmaydi. Xo'p, men PowerPointni yoqaman. Yana qaytarib o'taman, agar savollaringiz bo'lsa, qandaydir anaqalaringiz bo'lsa, bemalol o'sha chatda yozib qoldirishingiz mumkin. O'sha webinar davomida men harakat qilaman ularga ham savolga javob berib o'tishga. Ta'kidlab o'tdim, ismim Eldor Satorov, Kings Academy. Telefon raqamlarimiz, saytlarimiz bor, agar kimgadir qiziq bo'lsa. Xo'p, bugungi webinarning asosiy kontent o'sha anaqasi rejasi, значит, birinchi biz o'sha 4 ta asosiy ingliz tilini umuman gapirganda, boshqa tillarda ham gapirganda kerak bo'ladigan, biz bilishimiz kerak bo'lgan kriteriyalar, o'sha qanday kriteriyalarga asoslanib biz ingliz tilimiz qanchalik yaxshi yomonligi haqida
qarab o'tamiz. Bu o'sha fluency and coherence, lexical resource, pronunciation, grammar range and accuracy. Bu o'sha ko'pchilik tanish bo'lishi mumkin IELTS'da o'sha assessment kriteriyalarida ko'rsatilgan anaqalar o'sha kriteriyalar va keyin bulardan keyin bu haqda ma'lumotga ega bo'lganimizdan keyin ways to improve your speaking skills at home. Ya'ni uyda o'tirib turib qanday qilib ingliz tilini rivojlantirishimiz mumkin? Va bu o'sha to'rtta asosiy skill eshitish, yozish, o'qish va gapirish haqida to'xtalib o'tamiz. Va webinar oxirida men sizlarga o'sha resourceslarni boy aytib o'tdim. Resources o'sha saytlar haqida sizga bo'lishaman va u yerda ham o'zingiz keyin chalik foydalanishingiz mumkin. Va eng oxirida Q&A session, agar savollaringiz bo'lsa, oxirida javob berishga harakat ko'raman. Va o'sha savollaringizni bemalol chatda qoldirishingiz mumkin. Xo'p, birinchidan umuman til har qanday tilda gapirganimizda biz o'sha fluency and coherence degan narsa bor, ya'ni o'sha tilda qanchalik biz aniq, tiniq va ravon gaplashishimiz. Bu ingliz tilida ham, o'zbek tilida ham endi fluency deganda masalan hozir men to'xtamasdan ravon o'zbek tilida gapirayotgan bo'lsam, ingliz tilida ham xuddi o'shanaqa. Ko'pincha biz agar o'sha bariyera bo'lsa, ingliz tilida gapirish bariyeramiz hali ham bo'lsa yoki bilmam praktika kam bo'lsa, ko'pincha mana hesitationlar bo'ladi. For example, xuddi shunday, ya'ni baginda hesitation, ya'ni deb to'xtalib qolamiz ko'pincha yoki repetition, qaytaramiz o'sha so'zlarni bir necha marta. Bu o'sha fluency yaxshi emasligidan dalolat beradi. Coherence degani o'sha qanchalik biz so'zlarimizni, gaplarimizni bir-biriga ravon, to'g'ri bog'lay olish qobiliyatimiz. Bu albatta o'sha linking word deyiladi, qo'shuvchi so'z so'zlarni biriktiruvchi, gaplarni biriktiruvchi so'zlar orqali bilan foydalanamiz. Va yana speaking smoothly and continuously, ya'ni o'sha ingliz tilida ravon va to'xtamasdan gapirish, bu hammasi fluency and coherence deb nomlanadi ingliz tilida. Bu narsalarni bilib qo'yishimiz kerak va keyingi webinar davomida bu narsaga aniq qaytamiz. Keyingi kriteriya o'sha umuman ingliz tilini gapirish darajangizni o'sha bildiradigan kriteriyalardan bittasi bu lexical resource, ya'ni bu sizni so'z boyligingiz. Qanchalik o'sha tilda ko'p so'z bilasiz va qanchalik o'sha har xil mavzularda siz so'z boyligingizdan foydalangan holda gaplasha olasiz. Va masalan aytilik, ko'pchilik bitta sohada ishlasa faqat o'sha sohaga tegishli bo'lgan so'zlarni yodlashadi va o'sha sohada bemalol gaplasha olishadi. Lekin boshqa sohaga tushganda, masalan boshqa bir atmosferaga tushganda u to'xtalib qolishi mumkin. Va o'sha sizni o'sha til bilishingiz yaxshiligi o'sha har xil sohada har xil so'zlarni bilishingiz qobiliyati. Ya'ni keyingisi speak formally and semi formally. Ya'ni so'z boyligi deganda umuman vocabulary deganda bizda har xil kontekstda, har xil atmosferada biz har xil tildan foydalanamiz. Ya'ni har xil so'zlardan foydalanamiz. Aytaylik, siz o'rtoqlaringiz bilan o'tirib gaplashayotgan vaqtingizda informal, ya'ni o'sha neformalniy tilda, ya'ni boyginda adabiy emas tilda, ko'cha tilida o'sha jargonlardan foydalanib gaplashiladi. Agar siz aytaylik universitetda yoki bir seminarda yoki bir qandaydir bir akademik kontekstda bo'lsangiz, albatta siz u yerda bu sharoit o'sha formal bo'lgani uchun siz u yerda ilmiy, adabiy tillardan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Ko'pincha o'quvchilarimiz, mana o'zimizga ham IELTS tayyorlanadigan o'quvchilar yoki umuman ingliz tilini o'rganayotgan o'quvchilar ko'pincha bu narsani farqiga borishmaydida, oddiy hayotiy kundalik tilda ham ba'zan o'zi yodlagan bir qandaydir qiyin so'zlarni ishlatishga harakat qilishadi va bu juda ham notabiiy, ya'ni g'alati erish tuyuladi ingliz tilini o'sha native speakerlar uchun. Xuddi shu narsa masalan o'zbek tilida siz o'rtoqlaringiz bilan juda ham bir adabiy, kitobiy tilda gaplashsangiz, bu juda ham g'alati tuyuladi va bu sizning ingliz tili darajangiz zo'rligini emas, naqarot o'sha to'g'ri so'zlarni to'g'ri kontekstda ishlata olmasligingizni ko'rsatadi. Va o'sha boyginda choose words accurately, o'sha kontekstga qarab so'zlarni to'g'ri ishlatishimiz kerak. And use idiomatic language, ya'ni o'sha xuddi o'zbek tilida, rus tilida, boshqa tillar kabi ingliz tilida ham o'sha har xil idiomatic frazalar bor. Ya'ni bu so'zma-so'z tarjima qilib bo'lmaydi. Va buni biz to'g'ri tabiiy kontekstda ishlata olishimiz kerak bo'ladi. Masalan, oddiy something costs me arms and leg.
va shunga o'xshagan mancha to'g'ri aytdim armsenlek ya'ni bir narsa juda ham qimmat bo'lsa masalan armsenlek deymiz juda ham qimmat degan o'zbek tilida ham bunaqa frazalar ko'p va uni biz ingliz tilida to'g'ri ishlatishimiz kerak bo'ladi bu o'sha lexic resource ya'ni so'z boyligimizni qanchalik boyligini ko'rsatadigan bitta kriteriya uchinchi kriteriya bu o'sha speaking ya'ni gapirish qobiliyatingiz qanchalik yaxshi yomonligini ko'rsatish bu pronunciation ya'ni bu to'g'ri talaffuz qilishingiz so'zlarni to'g'ri gapirishingiz va to'g'ri intonatsiya qo'yishingiz ya'ni o'sha biz tilni gapirganimizda bitta tonda bitta anaqada gapirmaymiz albatta tilimiz tepa pastga qarab qiladi hop kimdir yozuvlar to'liq ko'rinmay turibdi ming bor uzr bu prezentatsiya kompyuterda qilingan agar siz telefon orqali o'tirgan bo'lsangiz balki o'sha ekran kattaligi hisobiga bu prezentatsiya ko'rinmasligi mumkin man hozir hamma yozuvlarni bo'lmasa birma bir aytib o'tishga o'qib o'tishga harakat qilaman ho'p o'sha pronunciationga keladigan bo'lsak siz so'zlarni to'g'ri va to'g'ri talaffuz qila olishingiz va o'shani oxirigacha masalan so'zlarni aytishingiz ba'zan ingliz tilida gapirganimizda o'quvchilarimizdan gapirganda eshitib qolamiz so'zni yarmini qoldirib ketishadi yoki yarmini ichiga yutib yuborishadi yoki o'sha so'zni to'g'ri talaffuz qilmasdan boshida qanaqadir uyalishadida boshini aytib keyin qolganini shundoq sekin o'tkazib yuborishadi buni biz albatta har bitta so'zni to'g'ri talaffuz qilishimiz va stress words and sentences correctly ya'ni har bitta so'zni talaffuz to'g'ri stress qo'yib ya'ni o'sha to'g'ri joyiga intonatsiyani to'g'ri qo'yishimiz va to'g'ri talaffuz qilishimiz kerak bo'ladi and try to be easily understood by the examiner ho'p bu endi IELTSga tegishli bo'lgan narsa umuman sizni eshitib turgan odam sizni albatta har doim tushunishi kerak bo'ladi ya'ni siz o'zingiz tushunadigan ingliz tilida emas o'sha sizni tinglovchi tushunadigan ingliz tilida gapirishingiz kerak ba'zan I say tomato, you say potato, what's the difference deyishadi man o'sha kartoshka deyman san pomidor deysan nima farqi bor ya'ni shunday bo'lmaslik kerak ya'ni siz albatta tinglovchilarni tushuna oladigan darajasida gapirishingiz kerak o'sha pronunciationga hozir bitta sizga bir misol tariqasida bitta narsani ko'rsatmoqchiman ekranda bu qanday ko'rinishga ega bo'ladi agar oramizda o'sha doktorlar bo'lsa umuman shifokorlarmi umuman o'sha meditsina sohasida yurgan odamlar bo'lsa umuman balki o'sha kardiologiyadan ozgincha tushunchaga egamiz o'sha yurak urishi masalan mana bu yurak urishini qarasak bu odam tirikmi yoki o'likmi bu albatta tirik odamni yurak urishi emas bu afsuski o'sha yurak urishdan to'xtagan odamni shu kardiolog anaqasi diagrammasi desak bo'ladi xuddi shu narsa biz ingliz tilini ham qilishimiz mumkin ya'ni biz ingliz tilini o'zimiz bilmagan holda o'ldirib gapirishimiz mumkin ya'ni o'sha boyagi intonatsiyani stressni to'g'ri qo'ymasligimiz masalan misol keltiraman tasavvur qiling man o'zimni eng baxtli kunim haqida o'rtoqlarimga gapirib bermoqchiman endi eng baxtli kunimlardan bittasi aytaylik bilmadim farzandli bo'lganligim haqida tasavvur qiling o'sha kontekst endi man ingliz tilida o'sha haqida qisqacha gapirib o'taman my happiest day was the birth of my child she was born in 1995 and I was over the moon when she was born I was so happy and this is the happiest day of my life tushundingiz-a то есть boyagiday monoton ya'ni bir xil tonda gapirdim va hayotimdagi eng baxtli kunim sizga xuddi eng baxtsiz kunimdek eshitildi ya'ni o'sha boyagiday bir xil tonda zerikarli gapirish xuddi o'sha ingliz tilini o'ldirishga olib kelishi mumkin bu ham o'sha pronunciationni bir muhim jihatlaridan bittasi endi yana bitta o'sha anaqa chizadigan bo'lsak bu yuragi urib turgan odamni aytaylik kardiogrammasi deyilsa kerak manimcha xuddi shu narsa ingliz tilida ham o'sha pronunciation stressni to'g'ri qo'yadigan bo'lsak so'zlarimiz gaplarimiz aniqroq tiniqroq va tushunarliroq bo'lib eshitadi va bu ham juda ham muhim narsa o'sha bu pronunciationga tegishli bo'lgan narsa ho'p please speak in English language well I'm afraid I will be conducting the webinar in Uzbek
all the way. İngiliz tilida bazen misollar keltirish uchun gapiraman, lekin o'sha ingliz tilida ma'lumotlar juda ham ko'p, YouTube kanallarida ko'p va umuman veb saytlarda juda ham ingliz tilida ma'lumotlar ko'p. Shuning uchun bu o'zbek auditoriya uchun men bugungi anaqani webinarni mo'ljalladim. Xo'p, davom etamiz. O'sha ya'ni tushundingiz-a, qanchalik pronunciation, ya'ni talaffuzni to'g'ri qilish muhimligini, ya'ni siz talaffuzni noto'g'ri qilsangiz, siz butun tilni bemalol o'ldirib qo'yishingiz mumkin. Agar siz talaffuzni to'g'ri qo'ysangiz, bu albatta sizni tabiiy, ya'ni ham o'sha bo'yingdek sizni tushunish osonroq bo'ladi va gapingiz yana ham tabiiy eshitiladi o'sha tinglovchilar uchun. Va 4-chi bu kriteriya bu grammatical range and accuracy, ya'ni o'sha grammatikani to'g'ri foydalanish. Grammatikadan to'g'ri foydalanish degani albatta bu muhim, lekin bu unchalik eng muhim deb menimcha eng muhim kriteriyalardan bittasi emas. Bu eng muhim emas. O'sha 4 ta kriteriya bo'lsa, bu eng pastki 4-chi darajali bu etilik kriteriya. Albatta to'g'ri gapirish yaxshi, lekin ba'zan ingliz tilini endi boshlagan bo'lsangiz o'rganishni yoki ingliz tili darajasi etilik hozir juda ham yuqori emas. Elementary, pre-intermediate bo'lishingiz mumkin. Va endi grammatikani to'g'ri gapirish kerak, lekin bu bunga juda ham e'tibor bermang hozirga agar uyg'uningiz pastroq darajada bo'lsa. Bunga yana qaytib kelamiz. O'sha grammatical range degani har xil strukturalardan foydalanish, ya'ni o'sha passive voice'ni to'g'ri ishlatish yoki quotation'ni ishlatishimiz mumkin, conditional'larni ishlatishimiz mumkin. Agar yuqoriroq darajada bo'lsangiz, inversion'larni ishlatishimiz mumkin. O'sha so'zlarni joy-joyini o'zgartirish anaqasi foydasi. Relative clauses, yeah, dependent clauses, va hokazo, va hokazo. To есть bu ingliz tilida ham murakkab grammar structure'lar juda ham ko'p. Va bu o'shalardan to'g'ri foydalansangiz, bu o'sha bilim darajasi qanchalik yuqoriligini ko'rsatadi va ingliz tilida gapirganda bu to'g'ri grammatikada gapirish va albatta bu yaxshi va muhim. Xo'p, endi nimalar qilishimiz mumkin? Значит, biz 4 ta kriteriya bo'yicha qarab chiqdik. Значит, fluency and coherence, to'g'ri talaffuz qilish va o'sha nutqni to'g'ri qo'yish, gaplarni vocabulary, o'sha lexical resource, so'z boyligimiz, pronunciation, to'g'ri talaffuz qilishimiz va grammatika. Endi bularni yaxshilash uchun ko'p narsa qilish mumkin va ulardan eng oddiysi, eng birinchisi eshitish. Qancha ko'p siz ingliz tilida eshitsangiz, sizga shunchalik foyda bo'ladi. Va yuqorida mana ko'rib men sizga belgilab qo'ydim PLRFC, ya'ni P degani значит bu ko'p eshitishingiz, bu sizga pronunciationga juda ham foydali. LR ya'ni lexical resource, so'z boyligingizga ham juda ham foydali. Ko'pincha siz eshitganingizda bir yangicha so'zni eshitib qolasiz va darrov dictionary'ni ochib o'sha so'z anaqa nimaligini bilishni harakat qilasiz yoki bo'lmasa o'sha so'zni to'g'ri talaffuz qilishni o'rganasiz. Fluency and coherence, bu bunga xos qaytamiz. Yana bitta listeningga to'xtaladigan bo'lsak, umuman siz birinchi tilni qanday o'rgangansiz? Mana o'zingiz o'zbek tilida gapirsangiz yoki rus tilida gapirsangiz, qaysi tildan qat'iy nazar, birinchi bo'lib hammamiz ingliz umuman tilni eshitish orqali o'rganamiz. O'sha eshitish bu birinchi bizga o'sha til o'rgatadigan vositalardan bittasi. Agar mana siz Xorazmda joylashgan bo'lsangiz, siz xorazmcha gapirishingiz, o'sha xorazmcha aksentda gapirishingiz, siz xorazmda tug'ilganligingiz uchun. Agar siz Toshkentda tug'ilganingizda, toshkentcha shevada gapirishingiz mumkin edi. Agar siz Farg'onada tug'ilganingizda, farg'onacha shevada gapirgan bo'lardingiz. Xuddi shu narsa ingliz tilida ham. Sizning bilim darajangiz boshlang'ich darajada bo'lsa, maksimum ko'p eshitishga harakat qiling. Hamma narsani eshitishingiz mumkin. Va bu musiqa bo'lishi mumkin birinchidan, yeah, listening to music. Albatta o'zingiz xohlagan, o'zingizga yoqqan musiqani eshitishingiz kerak albatta. Masalan, musiqa eshitishim kerak ekan ingliz tilida deb to'g'ri kelgan narsani eshitib ketaverish ham bo'lmaydi. Masalan, hozir bitta misol keltiraman sizga bu haqda. Xo'p, men share qilish imkoniyatim unchalik yaxshi bo'lmayapti hozir. Menimcha men bu ko'rinishdagi nima
sizdagi bitta misol. Xo'p, ko'pincha o'sha eshitish, musiqa eshitish kerak ekan ingliz tilida deyishganda, o'sha o'zim xohlagan musiqa deganda, значит, biz arabcha yoki turkcha yoki koreyscha emas, albatta inglizcha eshitishimiz kerak bo'ladi. Ingliz tilida ham bilasiz, juda ko'p trash musiqlar bor, ya'ni o'sha ko'proq qilib aytganda o'sha nimasi bo'ladi, musorniy musiqalar bor, o'tta hech qanaqa lirik yoki hech qanaqa so'z yoki anaqa boyligiga ega emas. O'shaning uchun albatta lirik so'zlariga e'tibor berib, o'zimiz yoqqan musiqalarni eshitishimiz kerak. Xo'p, try to watch movies. Ya, o'sha ko'p kino ko'rishimiz mumkin. Mana karantin sharoitida ko'pchilikda bu imkoniyat bo'ldi. Qancha ko'p o'sha ingliz tilida kinolar ko'rsangiz, va albatta sizda bu juda ham foydali bo'ladi. Va kino ko'rganda umuman nafaqat o'sha tilni eshitib o'rganamiz. Siz ko'proq body language deymiz, o'sha yoki gestures, ya, facial expressions. Qanday o'zini tutadi inglizlar? Bu amerikaliklar bo'lishi mumkin, bu avstraliyaliklar bo'lishi mumkin. Umuman ingliz tilini gapiruvchi native speakerlar o'zini ifodalaganda, o'sha o'zini fikrini bildirganda har xil kontekstda, o'sha har xil situatsiyada qanday o'zini bildiradi? Qanday body language ishlatadi? Yoki o'sha sarkastik kommentlar qilganda, yoki bo'lmasam qanaqadir humor, ya'ni o'sha hajviyani ishlatganda qanday ular ovozlarini qanday tutadi, o'zini qanday tutadi va umuman yuz turishi qanday bo'ladi. Va bu ham bizga qandaydir bir juda ham bir o'sha inside knowledge deydi-ku. Ular haqida yaxshiroq bilishimizga va ularni madaniyatiga yaxshi yana ham kirib borishimizga yordam beradi. Kinolar juda ham ko'p internetda, men o'sha YouTube'da ham ko'rishingiz mumkin bu narsani. Keyingi narsa TV shows, ya'ni ko'p biz harakat qilishimiz kerak o'sha umuman inglizcha Amerikadan bo'lishi mumkin ekan, o'sha bor aytganimdek Britaniyadan, Avstraliya va hokazo, mana ingliz tilida gapiradigan davlatlarni o'zimizga qiziq bo'lgan TV shoularni ko'rishga harakat qilishimiz kerak. Mana ko'pchiligimiz ko'ramiz Zo'r TV yoki Sevimli TV'da har xil talk shoular bor, har xil bir o'yinlar, ko'rsatuvlar bor. Xuddi shu narsa ingliz davlatlarida ham bor, ingliz tilida gapiradigan davlatlar. U yerda siz nima olasiz? U yerda siz haqiqiy, o'sha natural English deymiz, kundalik hayotda gapiriladigan ingliz tilini o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Siz bilishingiz kerak bo'lgan yana muhim narsa, siz o'rgangan kitobiy ingliz tili tabiiy kundalik ingliz tilidan butunlay farq qiladi. Mana o'zimda ham shunday holat bo'lgan. 2006-yil birinchi marta o'sha Londonga Heathrow aeroportga qo'nib tushdim va o'sha yerda bir taksist meni kutib oldi. Endi taksist meni uyimga olib borishi kerak. Va menga u ingliz tilida gapira boshladi. Men butunlay shokda bo'lganman. Umuman so'zlarni bilmaganman, tushunmaganman. Qaysi o'sha borishimdan oldin ancha-muncha ingliz tilini bilardim. Va keyinchalik tushunib yetdim, shu ko'cha tili, o'sha gap razgovorni yozib deymiz, o'sha gaplashadigan tabiiy ingliz tili kitobiy tildan butunlay boshqacha. Afsuski, men o'sha kitobiy tilni ko'proq o'rganib grammatikani ko'proq o'rganib borganman. Endi 2006-yil bilasiz eskicha o'qitish sistemasi bo'lgan. Hammamiz o'sha bong, ingliz tilidagi degan shunga o'xshagan kitoblarni biz grammatikani yodlab, so'zlarni yodlab o'rgangan anaqamiz. Va ko'p tarjima qilardik. Keyingisi news and documentaries. Juda ham ko'p o'sha hozirgi onlayn tarmoqlarda, YouTube kanallarda juda ko'p documentary anaqalar bor, ko'rsatuvlar. Bu sizga o'zingizga qiziq bo'lgan mavzuda, o'zingizga qiziq bo'lgan qanaqadir dokumentariy filmlarni ko'rishingiz mumkin yoki o'zingizga qiziq bo'lgan mavzu haqida yangiliklarni doimiy ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, dokumentariyga keladigan bo'lsak, hozir siz bilan men share qilaman o'zim o'sha foydalanadigan odatiy YouTube kanallar. Masalan, men bu kanaldan juda ko'p foydalanaman. Menimcha sizga bu hozir ko'rinyapti. Ko'rinishi kerak. DW documentary, ya'ni bu o'sha nemislar tomonidan qilinadigan documentary filmlar va bunda siz ingliz tilida ko'rishingiz mumkin. Juda ham har xil mavzularga tegishli bu o'zingizga qiziqishingizdan kelib chiqqan holda ko'rishingiz mumkin. Buni shunchaki YouTube'ni ochib, biz nash documentary degan qidirsak ham masalan bo'ladi. Documentary, social media va hokazo o'zingizga qiziqqan mavzular. Va juda ham ko'p kanallar, mavzular kelib chiqadi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin bo'lgan mavzular. Bu dokumentariy film nafaqat sizga o'sha ingliz tilini o'rganishga, ba'zi bundan tashqari yangicha bir narsalarni o'rganishga, o'zingizga qiziq bo'lgan mavzular haqida o'rganishga yordam beradi. Xo'p,
TED Talks va mana Mahsuna degan qizimiz nashr etib o'tdilar. TED Talks juda ham foydali va bu haqda o'ylab ko'rmagan ekanman. Yaxshi ham eslatib o'tdingiz. TED Talks da juda ham bir motivational, yoki inspirational ham anaqa videolar juda ko'p. Va u yerdan juda ko'p siz nafaqat ingliz tili, balki dunyoviy bilimlarga ham ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. TED.com ko'rib turganingizda 1000-3400 dan ortiq har xil mavzularda bor va siz mavzularni kriteriyalarini tanlab, tillarni tanlab, hattoki subtitrlarni, tekstlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi bu yerda. Keyingi dokumentariy film Timeline va hokazo, значит, bu biyam o'sha amerikalik o'sha dokumentariy film qiladigan anaqa sayt yoki BBC documentary, bu yerda ham juda ham har xil mavzular bor. Ya'ni bu bilan nima demoqchiman? Siz harakat qiling, maksimum o'sha bo'lganday audio yoki video narsalarni ingliz tilida ko'rib borishni. Bunga sizga katta narsa talab qilinmaydi. Bu narsani siz aktiv o'tirib subtitrlarni o'qib yoki men hozir dokumentariy film ko'rishim kerak ekan deb bitta joyga qo'nib, o'sha yerdan jilmasdan o'tish shart emas. Значит, biz aktiv listening bor, passive listening bor. Ya'ni passive listeningda siz da o'sha filmni qo'yib qo'yishingiz mumkin, audioni qo'yib qo'yishingiz mumkin da boshqa ishingiz bilan mashg'ul bo'lishingiz mumkin. Yoki o'sha quloqingizda naushniklarni taqib olib, ovqat qilishingiz mumkin. Quloqingizda naushniklarni taqib olib, uyini tozalashingiz mumkin. Yoki shunchalik magazinga yoki pastda do'konga chiqib kelishingiz mumkin. Va o'sha holatda ham sizning quloqingizda kimdir gapirib turibdi, har doim ingliz tilida. Buni siz eshitishingiz ham shart emas. Masalan, men o'zim o'sha bu aytganimda 2006-yil birinchi marta o'sha Angliyaga qo'nib tushgan bo'lsam, bir 6 oy gapira olmasdan yurganman. 6 oy menda bariyera bo'lgan. Juda tushkunlikka tushganman, juda xafa bo'lganman, chunki men o'rgangan ingliz tili butunlay boshqacha ekan o'sha Angliyaning o'zida. Va o'sha bariyerani yo'qotish uchun men o'qituvchilarimdan so'radim, men o'rtoqlarimdan nima qilsam bo'ladi. Ular aytishardiki, maksimum qulog'ingda kimdir gapirib tursin doimiy ravishda. Mana ertalab maktabga kelasan, maktab o'sha maktabga borardim, maktabga borganda albatta o'sha podkastlar eshitardim, har xil radio podkastlar yoki nimalardir audio kitoblarni download qilib, audio kitoblarni eshitib ketardim. Va uxlashimdan oldin ham masalan o'sha xonamda o'sha vaqtni timerni qo'yib qo'yib, bitta filmni yoqib qo'yardimda, eshitsam, eshitmasam farqi yo'q. Kimdir gapirib turardi, o'sha background noise qilib turardi orqamda. Va u ham o'sha boyagi ongsiz ravishda siz o'sha unconsciously deydi, ongsiz ravishda siz tilni o'zingiz o'zlashtirasiz. Xuddi boyagi yuqoridagi misolga keltirib qaytamiz, o'sha tasavvur qiling, 1 yasharli yoki o'sha chaqaloq go'dak siz u bilan doimiy ravishda gaplashasiz. Yoki siz kim bilandir gaplashasiz-da, yoningizdagi o'sha go'dak, o'sha chaqaloq o'tiribdi. U sizdan eshitib o'rganadi yoki eshitsa eshitmasa qandaydir qulog'iga o'sha narsa kiradi va qaysidir vaqtga kelib o'sha narsa keyin sekin nimasi rivojlanib tilni gapirishni boshlaydi va ba'zan o'sha yosh chaqaloqlarda ham eshitganimiz hayron qolamiz, juda ham bir murakkab so'zlarni ishlatishadi. Boyaginda o'sha o'zi bilmagan holda ongsiz ravishda passive listening orqali bular o'sha o'zlashtirgan. Podkastlarga keladigan bo'lsak, значит, podkast bu juda ham foydali narsa. Podkastda masalan men hozir aktivni har kuni eshitadigan podkastlarim, endi bu narsani men ingliz tilini o'rganishim kerak-ku degan ma'noda eshitmayman. Menga o'zim uchun qiziqarli bo'lgani uchun, o'zim uchun qiziq mavzular bo'lgani uchun buni doimiy kundalik ravishda eshitib boraman. Mana BBC podcast bu juda ham boy, ichida juda ko'p ma'lumotlar topishingiz mumkin. Har xil mavzularga tegishli bo'lgan, har xil janrlarga tegishli bo'lgan va bu ta radio turlari ham juda ko'p. Masalan, men yoqadigan radio, Radio 4, ya'ni radio 4-chi radio, bu ta ko'proq o'sha nimasi bo'ladi. Yangiliklar, har xil guest speakerlar haqida ko'rsatuvlar bo'ladi. Yoki shunchaki siz o'sha o'zingiz xohlagan janrni tanlashingiz mumkin. Mana documentaries ham bor, ko'rishingiz ham shart emas, значит, eshitib ketamiz. Yoki comedy. Endi comedyga keladigan bo'lsak, agar siz har qanday tilda o'sha tilni comedy, o'sha yoki o'sha hajviyasini tushunib yeta olsangiz, значит, siz o'sha tilni juda ham yaxshi bilasiz degani. Men esimda bor, o'sha yana o'sha o'zimning tajribamga qaytib kelaman ko'p marta bugun. O'sha 2006-yil menga o'sha o'qituvchilarim maslahat berishgan, o'sha men Manchester shahrida edim.
etişardı. Radio eşitkindi işardı. Ben hop radio işi başladım. Radio eşitkindi yanımda birinci bir ay, iki ay, bir hafta, iki hafta umuman çünmezdim. Kopunca o şey komedi talkla bu kalışa, kanaka hacvi korsatuyla bu kalardı da. Yani tasavvukluyum, hacvi korsatunu İngiliz dilde eşit yapsız da. Hama kule yaptı arkada. Ular için bu kulgili, ular için bu anaka. Siz oturupsuz, siz kulmayapsız, siz düşünersiz bu nasıl. Va hokazo, yani bu boshida juda qiyin bo'ladi va doimiy ravishda kunma-kun har kun eshitib borursiz. Значит, birinchi hafta siz o'sha bitta jumladan, bitta gapdan bitta jumlani tushunishingiz mumkin. Ikkinchi hafta o'sha bitta gapni umumiy ma'nosini tushunishingiz mumkin. Uchinchi hafta o'sha jumlani, o'sha gapni butun anaqasini, har bitta so'zini tushunishingiz mumkin. Ya'ni bu o'sha doimiy ravishda eshitib borsangiz, quloqingiz shunchalik o'rganib va vaqt o'tgan sayin siz o'shani yaxshiroq yana ham tushunib borasiz. Masalan, men o'sha podcast deganda menga eng yoqadigan o'sha saytlardan bittasi mana shu podcast, BBC podcasts. Yana bitta bizda hozir kommentariya bo'libdi, o'sha subtitle bilan, o'sha subtitr bilan kinolarni ko'rgan yaxshimi yoki o'sha TED Talks'ni subtitr bilan eshitgan yaxshimi yoki yomonmi? Siz o'zingizdan kelib chiqqan holda sizga qanchalik bu qulay yoki noqulay? Menga bu narsa noqulay, chunki har doim chalg'itadi. Men uni TED Talks'ni tomosha qilayotgan bo'lsam, men uni yuzimni ko'rgim keladi, yuzdagi expressionlarni ko'rgim keladi, o'sha body language'ni ko'rgim keladi, intonatsiyasiga e'tibor bergim keladi. A subtitr bu har doim anaqa tagida chiqib turadi, ko'zingiz o'shanga ketib qolaveradi. И o'sha yerda bitta so'zni ko'rib qolasiz-da, o'sha so'z bilan chalg'ib, nima edi mana bu so'z deb o'sha dictionary'ni ochish boshlaysiz, umuman ma'nosini yo'qotasiz o'sha TED Talks'ni ko'rishdan. Shuning uchun subtitr menga juda ham noqulay. Va men buni umuman ishlatmayman, ko'rmayman. Endi tasavvur qiling, mana o'zim ko'p ko'radigan o'sha seriallardan bittasi, o'sha comedy serialardan bittasi Friends. O'sha juda ham eski 90-yillarning o'sha Amerikada ishlab chiqarilgan Friends anaqasi. Komedi shoulari ko'rsatuvi. Endi u yerda tasavvur qiling, Friendsda subtitr bilan ko'rish impossible dedi-yu. Siz kulishni ham bilmaysiz, o'qishni ham bilmaysiz. Juda chalg'itadi. O'shaning uchun agar sizga qulay bo'lsa, agar siz buni foydali topsangiz, albatta bundan foydalanishingiz mumkin. Bu o'sha boyginda o'zidan kelib chiqqan holda. Va yana bitta narsa, bu juda ham foydali, juda ham muhim narsalardan bittasi, siz ko'p eshitishingiz kerak audio kitoblarni. Audio kitoblarda, masalan, o'zingizni darajangizdan kelib chiqqan holda audio kitoblarni tanlashingiz mumkin. Yana masalan qaytadigan bo'lsak, mana BBC podkastda bu ingliz tilini o'rganuvchilar uchun deb yaratilmagan bu podkastlar. Albatta, bu yerda ingliz tilini o'rganadigan har xil ko'rsatuvlar bor, lekin umumiy o'sha podkastlarning anaqasi native speakerlar uchun, ya'ni o'sha tilda muloqot qiladigan, doimiy muloqot qiladigan odamlar uchun. Bu siz uchun qiyinlik qilishi mumkin. Hozir elementary pre-intermediate darajada bo'lsangiz, BBC podkastni sraz eshitsangiz, sizga sal anaqaroq, murakkabroq bo'lishi mumkin. Va darajangizdan kelib chiqqan holda siz lekin audio kitoblarni tanlay olasiz. Masalan, shunday kitoblardan bittasi buni internetda juda ham ko'p topsangiz bo'ladi. Men hozir o'sha ssilkalarni ham sizga ko'rsataman. Masalan, men bu kitobni hozir qarab ko'ramiz. Audio kitob deganda nimani men nazarda tutdim? Mana bu kitob, aytaylik, bu kitobni anaqasi, значит, Meet Me in Istanbul. Description o'qiydigan bo'lsangiz, значит, bu level control degan joy bor. Значит, bu bizni kitobimiz. Hozir men bu yerda o'qib qarab ko'rishim kerak. Ну, bu yerda intermediate darajada berilgan. Значит, bu o'sha intermediate darajasidagi, pre-intermediate darajasidagi odam bemalol bu kitobni o'qib tushuna oladi. Xo'p, endi bu kitobni audiosini ham yoqamiz. Audiosi ham menda mavjud. Buni internetdan o'sha download qilganman o'zimga. Chapter 1. Journey to Istanbul. It is early morning on a sunny spring day in April. Heathrow Airport, London. Is busy, as usual. Hundreds of people are arriving, leaving, or waiting for planes. In the departure lounge of Terminal 1, a man is sitting reading a newspaper. He does not like airports.
Ko'rib turganingizda mana o'sha boyginday men highlight qilib o'tdim o'sha o'qiyotgan joylarni. Siz o'sha highlightni o'rniga siz birga-birga o'qishingiz mumkin. Значит, siz o'sha o'qiyotgan tekstni to'xtamasdan o'sha uning orqasidan qaytarishingiz mumkin. So'zma-so'z qaytara olmasangiz, значит, boshida so'zma-so'z qaytarish iloji bo'lmasligi mumkin, lekin o'sha asosiy so'zlarni noun, adjective, verblarni siz qaytarishingiz mumkin va keyinchalik o'sha qanchalik tajribangiz ortgan sayin, qanchalik ko'p o'qiganingiz sayin yana ham oshib boraveradi. Yoki o'sha ko'zingiz bilan ko'z yugurtirib eshitib, ko'z yugurtirib o'qib borishingiz masalan mumkin bo'ladi. Va o'sha bilmagan so'zlaringizni mana PDF dokumentda highlighting degan funksiyasi bor. O'sha funksiyadan boshlanib, masalan agar siz announce so'zini bilmasangiz, bemalol highlight qilib, bu so'zni keyin o'qib bo'lgandan keyin, o'sha chapter 1 ni tugatgandan keyin o'sha highlighted wordlarga qaytib kelib, o'sha so'zlarni sekin yodlash yoki o'sha dictionaryga yozib olish imkoniyatimizga ega bo'lamiz. Pam-pam-pam, xo'p, qaysidan olish mumkin? Qaysi saytdan olish mumkin? Bu saytni mana hozir aytganimdek share qilaman, hozir 2 daqiqa. I can't say so could open my voice after your speech okay. So could you open my voice after okay. Xo'p, da oxirida o'sha Q&A session bo'ladi, savol-javob sessioni. Men audioni yoqishim mumkin. Bemalol o'sha chatdan emas, o'sha siz audiodan savollar berishingiz mumkin. Xo'p, bunaqa kitoblarni o'zingizning darajangizdan kelib chiqqan holda, masalan, mana pre-intermediate uchun daraja kitob bor. Elementary daraja mana starter daraja hattoki starter uchun kitoblar bor bu yerda. Bu kitoblarni qayerdan olishimiz mumkin? Va albatta bu narsani uchun biz internetga murojaat qilamiz. Hozir endi bilasiz, internetda hamma narsa deyarli topish mumkin, ma'lumot juda ham ko'p. Menga eng yoqadigan saytlardan bittasi bu Gutenberg Project, ya'ni shu Gutenberg degan sayt bor, gutenberg.org. Bu saytda siz juda ko'p kitoblarni topishingiz mumkin bo'ladi. Menimcha sizga hozir ekran ko'rinyapti. Va buni saytning ssilkalari o'sha o'sha prezentatsiyada oxirida berilgan va siz o'sha prezentatsiyani Telegram kanalimizda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Значит, siz o'zingizga xohlagan klassik kitoblar yoki sizga qiziq bo'lgan janr orqali, masalan, mana Prowse katalogni qaraydigan bo'lsak, o'sha mana alfabetdan boshlab ketgan, ya'ni masalan, sizga inglizchada yoki Danish, Dutch, hokazo, mana ingliz tilida qaramoqchiman. Va hokazo, o'sha janrlardan kelib chiqqan holda katalogni qarashimiz mumkin. Yoki bu searchda bemalol o'zimizga xohlagan kitobni tanlash topish imkoniyatimizga egamiz. Men maslahat bergan bo'lardim o'sha klassik kitoblarni qarab chiqishni. O'sha klassik kitoblarda chunki ko'pchiligimiz o'sha klassik kitoblarni o'zbekcha yoki rus tilida o'qiganmiz. Bizda qancha ozgincha o'sha background knowledge bor. Endi siz o'sha narsani ingliz tilida o'qisangiz, qandaydir bir yana ham tushunarliroq bo'ladi sizga. Bu Gutenberg Project, keyingi maslahat beradigan saytim o'sha audio, umuman PDF kitoblar uchun, audio kitoblar uchun bu LibriVox.org, ya'ni bu LibriVox sayti. Bu yerda ko'rib turganingizdek ham o'qish uchun sizda imkoniyat bor, ham eshitish uchun. Agar siz o'zbek tilida kitobni bu o'sha ommaviy saytga joylashmoqchi bo'lsangiz, siz как volunteer sifatida o'zbek tilida kitobni o'qib joylashingiz mumkin. Yoki eshitishingiz mumkin, mana katalogni ochamiz va eshitib ko'ramiz. Yoki shunchaki qidirishimiz mumkin. Agar sizda kitob, qaysi kitobni o'qimoqchiligingiz oldindan sizda bo'lsa, значит, bu yerda qidirishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi listening katalogni masalan ochamiz. Va mana kitoblar keldi, title'lar haqida qarashingiz mumkin, janr haqida qarashingiz mumkin, tillarni tanlashingiz mumkin. Yana bitta buni yaxshi tomoni, agar sizda o'sha specialni o'sha qurilma bo'lsa, mana bir xillar Kindle, Amazonni Kindle qurilmasini foydalanishadi. Va o'sha Kindle uchun ham bu saytda programmalar bor, o'sha Kindle uchun ham siz download qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Va bu o'sha ikkinchi juda ham bir foydali saytlar. Yoki shunchaki biz o'tiramizda Google'ni qaraymiz. Audiobooks you know download free masalan bepul audiobooklarni biz qarab chiqishimiz mumkin bo'ladi. Yoki o'sha boyagi YouTube kanaliga biz qaytamiz. YouTube'dan bemalol topsiz bo'ladi. Agar siz o'zingiz qiziqqan kitob sizda oldindan ma'lum bo'lsa, значит, o'sha kitob haqida kitobni siz qidirishingiz mumkin YouTube kanalida. Siz YouTube'ni ham bilasiz, o'sha videoni ham audio shakliga ko'chirib
telefoningizga yozib olib, ko'chada ham eshitib yurish imkoniyatiga egasiz. Masalan, hozirgi kunda juda ham yoshlar orasida mashhur kitoblardan bittasi o'sha George Orwellning 1984-yil kitobi. Mana o'sha sraz chiqib keldi, mana audiobookni men boshlayman. Va bemalol o'sha YouTube'da siz o'sha narsani eshitishingiz mumkin. Winston Smith his chin nuzzled into his Vahakosa. Menimcha audio kitoblar o'sha resurslar haqida menimcha bunaqa qiyinchilik bo'lmasa kerak. Bu haqda qisqacha to'xtalib o'tdim va buni siz bemalol internetdan topishingiz mumkin. Va yana bitta muhim narsa o'sha listen and repeat concurrently, ya'ni siz nafaqat eshitishingiz kerak va siz o'sha narsani orqasidan takrorlashga harakat qilishingiz kerak. Chunki bu o'sha imitation deyiladi. Imitatsiya jarayonida siz pronunciationga moslashasiz. Ya'ni siz qanchalik ko'p agar siz o'sha British English deymiz, o'sha British Englishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, ko'proq o'sha British audio kitoblar, podkastlarni eshitib va undan ketma-ket qaytarishga harakat qiling, orqasidan to'xtamasdan. Va bu sizga juda ham talaffuzingizga katta bir foyda bo'ladi, chunki ba'zan biz so'zlarni bilamizda, juda ko'pchilik o'quvchilarda men uchrataman. Men bu so'zni bilaman Eldor aka deyishadi, lekin men ishlata olmayman. Xo'p, nimaga ishlata olmaysan? Chunki bu so'zni praktika qilmagan. So'zlarni yodlaganda o'sha miyasida bor, o'sha nasib bo'ladi. Xotirasida saqlanganda, lekin uni tiliga chiqarmagan. Buni ham bilishingiz kerak, tilimiz ham bir xuddi bir organizmning bir qismi. Bu ham muskul. Ya'ni o'sha qo'lingizda qancha kuchingiz borligini, kuchingizni ko'paytirish uchun siz tosh ko'tarasiz, jimga borasiz-da, o'sha yerda mashq qilasiz. Qancha ko'p borsangiz, shunchalik kuchli bo'lasiz. Xuddi shu narsa tilga ham tegishli. Tilingizni qancha ko'p mashq qilsangiz, shunchalik sizni tilingiz yaxshiroq, ravonroq va tezroq, osonroq o'sha ingliz tilida gapirish oladi. Agar siz gong, masalan, endi qo'pol qilib aytganda o'sha gong deymiz, ani ovoz man miq etmay, gapirmay yurib, faqat o'sha kitobda so'zlarni yodlab, miyangizda olib yurursiz, tilingizga chiqarmasangiz, nash siz ming tilni bilganingiz bilan uni chiqara olmasangiz foydasi yo'q. Shuning uchun biz o'sha eshitganimizda, o'qiganimizda albatta ovozingizni chiqarib o'qishingiz kerak bo'ladi. Yoki eshitganingizda eshitgan narsangizni sразу qaytaring orqasidan. Bu o'sha fluency uchun juda ham foydali va o'sha tilingiz aylanadi, o'sha tilda mashq qiladi. Siz uy sharoitida o'rtoqlaringiz bilan gaplasha olmaysiz. Uy sharoitida masalan har doim ham sizni kurslarga bora olmaysiz. Uyda o'tirib o'sha baribir o'sha speakingni mashq qilishingiz mumkin bo'ladi. Menimcha listening haqida ma'lumotlar haqida ozgincha ega bo'ldingiz. Resurslar juda ko'pligini ham ko'rdingiz. Buni shunchaki foydalanish kerak xolos. Hammasi o'sha onlayn bepul mavjud. Faqat o'sha sizdan talab qilinadigan narsa internet. Internetga ozgincha xarajat qilishingiz kerak. Keyingi juda ham muhim narsa bu o'qish, reading deymiz. Juda ko'p o'qishingiz kerak. O'qish deganda ba'zan qanaqa qilib menga speakingga yordam berish mumkin deb tabiiy savol tug'iladi. Kitoblar o'qishingiz kerak, nafaqat ingliz tilida, balki o'zbek tilida ham ko'p o'qishingiz kerak. Masalan, o'zbek tilini biz ravon, chiroyli o'sha gapirishni xohlaymiz. Buning uchun albatta o'zbek tilida ko'p kitob o'qigan odam so'z boyligi ko'p bo'ladi va talaffuzi chiroyli bo'ladi va o'sha adabiy chiroyli nutq so'zlay oladi. Xuddi shu narsa ingliz tiliga ham bog'liq. Ingliz tilida qanchalik siz ko'p o'qisangiz, ko'p ovozingizni chiqarib o'qisangiz va shunchalik sizda so'z boyligingiz oshib boradi. Talaffuzingiz yaxshilanib boradi va umuman o'sha tilni masalan siz muloqot qilish anaqangiz yana ham yaxshilanadi. Shu fluency degan narsa, masalan, ko'pincha yuqorida aytib o'tdim. So'zni oxirigacha talaffuz qilmaymiz. So'zni yarimini kesib yuboramiz, ichimizga yutib yuboramiz deb. Nimadan bo'lib chiqadi bu? Shu boyginda o'sha o'zingizga bo'lgan ishonch yo'qligidan yoki o'sha to'g'ri so'zni yo'g'ana talaffuz qilmaganligingizdan, o'sha yoki to'g'ri o'qmaganligingizdan. Xo'p, keyingisi o'qigan o'qishning foydali tomoni o'sha siz ko'p yangicha iboralar, so'zlar terminlarni o'rganish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Va albatta sizga bir yangi so'z chiqib qolsa, o'sha joyni o'zidan emas, albatta siz o'sha so'zni belgilab o'qib bo'lganingizdan keyin, o'sha bitta chapterni o'qib bo'lganingizdan keyin albatta o'sha belgilangan so'zlarga qaytib kelib, uni bizga o'zingizni noutbukingizga yozib olishingiz kerak. Noutbuk tutish bu muhim narsa. Ko'pchilik aytishadi, noutbuk bu eskicha. Hozir hammasi telefon, hammasi kompyuter.
Yok, sizi notebook tutuşuz gerek. Şu eskice, şu polizde, ruçkede yazıp, çuvalı bilir, şu an sen yazıp alıyorsunuz. Yeni söz çıkmalı, şunu yazıp alayım tezde. Ve o şuan yazıp alıp, haklı gen vaxtızda, o şuan tekrarlaşız mümkün. Lekin bunun için elbette şu, hazır gününde telefonda haklı applicationlar var. Bundan faydalanışız mümkün. Bu kimge kanak kılıyor? Mesela bana için application ben faydalanış sağlığı noktaları o. Eğer notebook'ta, şu kafasında olsa, ben de şu kandidur bu vizualini kolunda işleyen nasıl olsa kanakdır. Efektif ne rol konuları. Ve o zaman yazılımda, eğer kol yazılımda yazabiliyen olsa, o şu nasıl? Ben onu iki barabar tez rol eslap kalamam. Ve onu kandidur bu hatıranda yaşı rol kaladı. Keyingi narsa Google Image degan narsa bor. Ko'pincha biz ko'p so'zlarni pirovod qilganimizda, tarjima qilganimizda o'sha dictionary orqali biz tarjimasiga tushunmasligimiz mumkin. Yoki o'sha bizga noma'lum Google Search Image'dan foydalansangiz, bu juda ham o'sha sizga ketib qoldi. Juda ham foydali bo'ldi. Masalan, hozir bitta misol keltiraman. Bibliofile degan so'zimiz bor. Xo'p, mana shu so'z sizga chiqib qoldi kitob ichidan yoki qatandir internet o'qiganingizdan. O'sha so'zni men qidirib ko'ramiz, bibliofile. Men dictionary'da qaradim, unchalik yaxshi foyda bermadi, tushunmadim. Endi biz Google search'ga berganmiz, men dictionary'da bibliofile tarjima anaqa pronunciation bor, aslida bibliofile. Sraz ko'rinib turibdi, mana pronunciation'ni o'rgatadigan funksiyalar ham bor. Siz bundan bibliofile bundan foydalanishingiz mumkin. Yana ham o'sha ko'pchiligimiz auditory learner deymiz. Eshitib o'rganamiz. Lekin ko'pchiligimiz ko'rib yaxshiroq o'rganamiz. Bu visual learner deydi, ya'ni o'sha vizualni bizni xotiramiz yaxshiroq qoladi eshitgandan ko'ra. Agar sizda o'sha vizual xotira yaxshi rivojlangan bo'lsa, siz o'sha narsani imagega bossangiz, juda ko'p rasmlar, o'sha so'zga tegishli bo'lgan rasmlar chiqib keladi. Mana birinchi sinfni boshlaydigan bo'lsak, mana ko'rib turganingizdek, asosiy bir qizimiz, blondinkamiz juda ham ko'p kitoblarni ichiga sho'ng'ib ketgan. Sanchi bu bibliofile degan so'zi o'sha kitobga bo'lgan kitobni yaxshi ko'radigan odam, o'sha ko'p kitob o'qiydigan odam degan bizda o'sha xotiramizda tushuncha qoladi. Va bu narsani biz vizualni eslab qolish yaxshiroq bo'ladi. Bu yana bitta bir qandaydir bir oddiy narsa, juda ko'pchilik mana bu narsani hayotda qilishadi, lekin menda juda ko'p bo'ladi. Bir so'zni bilmay qolsam, albatta Google'ga tashlaymanda imagega sразу e'tibor beraman. Chunki o'sha menda balki o'sha vizual xotiram yaxshiroq bo'lishi mumkin. Mana o'sha auditory xotiramdan ko'ra. Xo'p, endi keyingi narsa o'sha news and articles on the web deyilgan, ya'ni ko'p o'qishimiz kerak. Bu biz kundalik odat bo'lish kerak, ingliz tilida yangilik o'qish. Ko'pchiligimiz shunda kundalik hayotda yangilik o'qib boramiz, mana kun.uz saytlarini, daryo.uz saytlarini kuzatib borishingiz mumkin. Hozirgi kunda o'sha saytlarni o'zida ham ingliz tilida bor. Siz O'zbekistondagi yangiliklarni, o'zingiz kundalik qiziqib o'qiydigan yangiliklarni ham siz ingliz tilida hozir o'qish imkoniyatingiz bor. Va bu konechno juda ham bir qo'shimcha sizga foyda. Mana kun.uz saytini ochadigan bo'lsak, men hozir bu yerda ingliz tilini topa olmasam, mana topdim. Ingliz tilini o'tkazadigan bo'lsak, значит, o'zimiz kundalik hayotimizdagi hammamiz uchun muhim bo'lgan har kungi yangilik ingliz tilida ham hozirgi kunda mavjud. Va bu ham sizga qandaydir bir bonus qo'shimcha bir nafaqat o'sha yangilikni olasiz, balki o'sha tilingizni ham ozgincha praktika qilasiz. Menimcha kunuz jurnalistlari juda ham yaxshi tarjimonlarni ishga olishgan va u yerdagi men o'zim qarab chiqdim, xatolari deyarli yo'q. Ham grammatni yaxshi pervod qilishgan. Keyingisi use gadgets and social media in English. Masalan, mana hamma kompyuterim, hamma gadgetlarim, hamma o'sha sotsetdagi akkauntlarim, umuman sotsetlarim hammasi ingliz tilida. Bu menga qanday qulaylik tug'diradi va menga bu qulayroq. Xuddi shu narsani siz ham qilishingiz mumkin. Va gadgetlarda o'sha social mediada qanchalik ingliz tilida ko'p uchrasa hayotingizda, siz o'sha narsaga shunchalik familiarize deydi, o'sha tanishib boraverasiz kundalik hayotda. O'sha ozgincha-ozginchadan yangicha so'zlarni o'rganib boraverasiz. Bu ham bitta qandaydir bir qo'shimcha bir qandaydir bir
bonus. But bu install language applications bu hafta biz gapirib o'tdik. Juda ham internetda mavjud o'sha siz agar Android sistemani foydalansangiz yoki o'sha iTunes'mi nima Apple kanatingiz bo'lsa, telefoningiz undan download qilishingiz mumkin. Applicationlar juda ham ko'p. Va bitta narsaga e'tibor berishingiz kerak. Endi bu application qanchalik ko'p bo'lsa, siz shunchalik ichiga sho'ng'ib ketib, adashib ketib, oxirida hech qaysidan foydalanmaysiz. Shuncha bitta o'zingizga bitta-ikkita saytlarni qarangda, o'sha applicationlarni qarab, o'zingizga bittasini tanlab oling, bo'ldi. O'shandan foydalanib yuring. Qolgani o'sha kundalik hayotda bu yuqorida aytib o'tgan praktikalarga asoslanish kerak. Keyingisi practice speed reading. O'sha readingni o'sha bizga speakingga foydali tomoni, agar biz qanchalik tez o'qishni ovozimizni chiqarib, talaffuz qilib har bitta so'zni oxirigacha tez o'qishni qanchalik yaxshi o'rgansak, shunchalik nutqimiz ingliz tilida yaxshilanib boradi. Bu narsa sizdan katta narsa talab qilmaydi. Faqat kitobni olamizda tez o'qishga harakat qilamiz. Ovozingizni chiqarib o'qiganda, tez o'qiganda ma'nosini tushunmasligingiz mumkin. Bu tabiiy narsa. Chunki siz hozir bu yerda ma'no uchun qilmayapsiz bu narsani. Bu narsani o'sha tezlik o'qishda tezligingizni rivojlantirish uchun, tezroq o'qish uchun qilayotgan narsa. Shuning uchun speed reading bu juda ham foydali. Masalan, bu narsani qilish uchun siz oddiy o'sha masalan maktabga borganingizda o'qish fani bo'ladi. O'qish fanida sizga o'qituvchingiz 1 minut beradi va 1 minutda nechta so'z o'qiy olasan degan bizda o'sha musobaqa bo'lardi. 2-chi, 3-chi, 4-chi sinfligimizda. Va hamma o'qirdi, masalan, tez o'qiganlar masalan 1 minutda 100 ta so'z o'qirdi, bir xillar 50 ta so'z o'qiydi. Xuddi shu narsani siz ingliz tilida ham mashq qilib ko'ring. Siz ingliz tilida 1 minutda nechta so'z o'qiy olasiz? Lekin o'rtacha masalan 250 ta, 300 ta bo'lish kerak 1 minutda. Sizda bu narsa nechta? Buni siz o'zingizda uyda masalan bo'sh vaqtingizda praktika qilib ko'rishingiz mumkin. Da, speed reading bu juda ham foydali da, bu hafta hozir yozishibdi Nazokat Yakubova. Da, hozir ham shunday tez o'qish bor. Albatta bu narsa bu o'sha fanda isbotlangan narsa. Albatta hozirgi kunda ham tez o'qishlar mashq qilinadi maktablarda. O'zbek tilida o'qish fanida, ona adabiyot fanida. Xuddi shu narsani siz ingliz tiliga qo'llashingiz kerak. Ingliz tilida tez o'qishga harakat qiling masalan. Bu talaffuzingizga juda ham foyda beradi. Keyin boshqa o'sha oxirida aytib o'tganim always try to read out loud. Har qanday holatda ham harakat qiling ovozingizni chiqarib o'qishga. Bu kundalik praktika, kundalik bu siz uchun boyagi aytganimdek tilingizga, muskulingizga bir mashq bo'ladi. Xo'p, yana bitta hozir shu joyda men aytib o'tmoqchiman, speed reading degan narsa esimga tushib qoldi bir narsa. Masalan, o'sha kitobni oladigan bo'lsak Control Shift H nuqtalari bor. Control Shift H. Agar siz shu o'sha nuqtani bossangiz, sizni ekraningiz avtomatik ravishda pastga yoki tepaga qarab ishlaydi. Masalan, siz o'sha yuqoriga qarab nuqtani bossam yuqoriga, pastga qaraydigan klavishni bossam pastga qaraydi. Xo'p, men ba'zan shunday holat bo'ladiki, men sekin o'qiyman. O'qiganimda o'sha tekstning ichiga juda berilib ketaman-da. Sekinlashib qolaman va o'zimni tezlashtirish uchun o'sha funksiyadan foydalanaman. Ya'ni Control Shift H ni bosib, tepa pastga qarasangiz, o'sha anaqa ekraningiz avtomatik ravishda xuddi mana shunday tepa pastga qaraydi. Buni tezligini kamaytirish mumkin yoki juda ham tez qilish mumkin. Siz o'qishish tezligingizga qarab. Masalan, men o'zimga tegishli bo'lgan o'rtacha tezlikni belgilaymanda, o'sha tezlik bo'yicha o'qib ketaveraman. O'sha ekranni doimiy ravishda tepaga qarab ketayotganligi ham mani tezlashtiradi, o'qishimni tezlashtiradi. Bu ham qandaydir sizga qandaydir bir orqangizdan kimdir urib turganga o'xshab, sizga bir bonusda, anaqa masalan push deydi-ku, tezroq o'qishga harakat qilishga undaydigan bitta oddiygina bitta funksiya. Bundan tashqari internetda yana internetga qaytamiz. Juda ko'p funksiyalari bor, saytlar bor. Masalan, men yaqinda o'qigan yangiliklarimdan bittasi mana independent.co.uk bu o'sha Britaniyalik onlayn gazeta. Bu O'zbekiston haqida 8 reasons to go to Uzbekistan. O'zbekistonga sayohat qilishning 8 ta sababi.
Mənim üçün qızıq oldu, bunu məsələn ingilisində okudum. Yəndi, siz bu xudu oşaq tekstini alıb, kim gədər okutuşu zəmin mümkün. Bu da ttsreader.com digən sayt var. Yes, but the country is home to an incredible number of photogenic masks. Mausoleums and madrasas in every shade of blue. And so on. То есть, xohlagan o'sha tekstingizda yangilik bo'lishi mumkin. Agar sizda o'sha audioni faqat PDF formati bor, lekin audiosi yo'q. Chunki sizda o'sha audioni topolmaysiz. O'sha PDF formatdagi kitobni ingliz tilida men bunga upload qilsangiz, sizga o'sha tekstni o'qib beradi. Bu ham bir juda ham bir qulay narsa. Menimcha ziyon qilmaydi bilib qo'yganimiz. Va xuddi yana bitta naturalreaders.com degan sayt bor. Bu saytdan ham foydalanishingiz mumkin. Xohlagan PDF formatdagi, doc formatdagi faylni tashlasangiz, bu sizga o'qib beradi va hattoki bu yerda qaysi aksentda, mana amerikanski aksentda, har xil odamlar, britanski aksentda har xil odamlar sizga o'qib berishi mumkin. Hatto mana ispanchani o'rganayotgan bo'lsangiz, ispanchadan ham foydalanishingiz mumkin. Masalan, bittasini eshitib ko'ramiz. Its centuries long history under Persian rule and as a key stop on the Silk Road left a rich cultural and architectural legacy, made all the more fascinating by the country's time as an enclave of the Soviet Union. And so on. And pastda ham ko'rdingiz, o'sha o'qiyotgan so'zlarning talaffuzi qanday qilinishi, yuqori highlight qilib ko'rsatib turiladi. Bu o'sha oddiy bir kundalik hayotda qilinishi mumkin bo'lgan bir anaqalar. Xo'p, tez o'qish, zo'r ideya, Tony Buzan speed reading kitobi o'qiganlar bormi? Da, speed reading ham juda ko'p onlayn materiallar bor. Menimcha speed reading bu butunlay bitta boshqa webinarni mavzusi. Bu hafta ko'p to'xtalish mumkin. Buni foydali jihatlarini ham masalan, siz speed readingni nafaqat til o'rganish uchun, balki o'sha kitob o'qish uchun, ma'lumotni tezroq qabul qilish uchun ham foydalanishingiz mumkin. Ko'p saytlarda, social networklarda ko'rasiz, o'sha mashhur odamlar, Bill Gates deysizmi, va hokazo odamlar bir kunda yoki bir haftada 10 ta, 15 ta kitob o'qitishadi. Qanday qilib? O'sha speed reading texnikalaridan foydalangan holda buni imkoni bor. Xo'p, readingdan foydali tomonlari haqida biz to'xtalib o'tdik, juda ham menimcha bafurcha. Keyingi narsa bu writing, ya'ni ko'p yozishingiz kerak. Bu ham bir juda ham oddiy elementar narsa. Yozish orqali ham siz gapirishni juda ham rivojlantirish imkoniyatiga egasiz. Xo'p, qanday qilib? Birinchi navbatda o'sha keep a diary deyin, ya'ni kundalik hayotingizda bir diary degan narsa bor, bu o'zbekchasiga kundalik bo'ladi. Menimcha o'sha nimada daily diary, ya'ni bugun nimalar qildingiz? Yoki bugungi bo'lgan voqealar haqida qisqacha bitta abzas, yoki bir ikkita uchta gap, yoki to'liqroq bitta esse yozishingiz mumkin. Buni siz kundalik odat qilishingiz kerak. Ingliz tilida qanchalik ko'p yozsangiz, bu sizni o'sha so'z boyligingizni oshirishga yordam beradi. Chunki yozganingiz sayin o'ylashni boshlaysiz. Xo'p, mana bu so'zni men qanaqa qilib inglizchada ayta olaman? Yoki men bu so'zni men 2 marta qaytardim. Men endi safar sinonimni ishlatgim keladi. Ya'ni o'sha siz o'sha dictionarydan aktiv foydalanishga harakat qilasiz. Va bu narsa ham o'sha sizni lexical resource, vocabularyni har doim yangilab, o'sha esdan chiqqan so'zlarni takrorlab turish imkoniyatini beradi. Va diary yana bitta anaqasi o'sha nutqizni logical deydi, o'sha logichni to'g'ri qo'yish. So'zlarni ketma-ketligi, o'sha grammatika, gaplarni ketma-ketligi, gaplarni bir-biriga ulash. Bu hammasi o'sha cohesion degan narsa bor. O'sha narsaga bizga foyda beradi. Writingga keladigan bo'lsak, o'sha diaryda men o'zim, kisasi bu narsa o'zim qilganman, 2006-ga qaytaramiz ko'p. Chunki o'sha 2006-yil menda eng shok holat bo'lgan, chunki birinchi marta siz O'zbekistondan turib Angliyaga bordingiz, siz inglizcha deyarli bilmaysiz. Bu yerda o'rgangan anaqangiz qo'pol qilib aytganda kopeyka. Chunki men bu yerda faqat kitobdan o'sha grammatikani bilan so'z yodlaganman. Va u yerga borganda o'qituvchim, ya'ni o'sha meni o'qituvchim aytishgan, o'sha diary tutgan. Bu narsa nafaqat ingliz tili uchun. Yillar o'tib, o'sha birinchi bu yerga kelganingdagi emotsiyalaring, o'sha holatlaring haqida keyin yillar o'tib o'qiysan.
ve senge fayda intendedir bunu kızık tüyü, kızık boladır, mange masalat verişken. Ve diary şu başta gelmem, şu birinci oydan, şu 2006 yılda olarak gelmemden, şu sırası diary tutgenmem. Ve fakat İngiliz dili yazgenmem. Şu İngiliz dili yazgenim, ben hazır olduğum okusam, cüde kulgülü, cüdeyen bir hatalar, cüde kub, kopa anakıb etkendi. Çünkü aligen tupoy bugün ekenmendi. Bazen uzunluğumdan üstümden kuruluşum kurulgan koyamam. Yani yıllar ötüp o şu daireyim, eğer o şu kitapki başlıdaki birinci varavı bilen ahirge varavını savaştı siz cüte katta uzgarış. Birinci varavı da gramatikem, hatta sözler cüde kem, cüde bir zirikarlı, bir tor katar. Ahirge varavlarını olsayız, ucu ötü abzaslar var, nafaqat o'tdi grammatika xatolar kam, so'zlar ham juda ham murakkablashgan va u yozish ko'proq ravonlashgan va bu ham bir qandaydir mana o'sha oylar davomidagi o'zgarishimga qandaydir bir ko'rsatkich. Bu ham sizga juda ham qiziq bo'lishi mumkin. Keyingisi start a blog or English speaking club. Bu hozir juda ham moda bo'lgan yoshlar orasida o'sha menga ko'p takliflar tushadi, o'sha Telegram gruppalari ochishadi. Yoki o'sha qandaydir Zoom gruppalari ochishadi-da o'sha ingliz tilini praktika qilish uchun. Birortasiga aktivni qo'shiling va o'tdi siz aktiv uchastkada ishtirok etishingiz mumkin. Bu ham bitta foydali tomoni, siz u joyda o'sha writingni praktika qilasiz. O'zingizning fikringizni, o'zingizning tushunchalaringizni, o'zingizning xayolingizdagi o'tgan narsalarni ingliz tilida nima bo'ladi? Muloqot qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu ham juda foydali va asosan boshqalarni yozuvini ham o'qish qiziq bo'ladi. Agar siz o'sha klubingiz native speakerlar bo'lsa, endi bu inglizni o'rganadigan klub bo'lishi shart emas, yoki blog bo'lishi shart emas. Bu umumiy qiziqishlar uchun bo'lgan blog bo'lishi mumkin. Masalan, men o'sha o'qituvchilarning blogiga ko'p qo'shilaman. O'sha ingliz tili o'qituvchilarining bloglari. Bular Amerikadan, Kanada bo'lishi mumkin, Avstraliya bo'lishi mumkin, har xil davlatlardan. Va ularning kommentariyalarini ham o'qish men uchun qiziq, chunki ular o'zining kommentariyalarida har xil slang, jargon yoki o'sha abbreviaturalardan foydalanib, qisqa shaklardan foydalanib, tabiiy yozishadi. Va men uchun ham o'sha qanday bir dars bo'ladi, o'sha yerdan ko'p narsa o'rganaman. Endi hozir bitta xo'p, also follow others blogs. Xo'p, misolni ko'rsataman. Boshqa blogerlarni sizlar social medialardan siz kuzatib borishingiz mumkin, o'qib borishingiz mumkin. Albatta o'zingizga qiziq tema bo'lishi kerak. Men bu narsani qilishim kerak-ku, ingliz tilini o'rganishim uchun bu foydali deb o'zingizga umuman qiziq bo'lmagan, o'zingizga umuman tegishli bo'lmagan narsalarni qilishingiz keragi yo'q. Naqarot sizni qiziqishingizni so'ndirib qo'yishi mumkin. O'shaning uchun har qanday ma'lumot o'qishmi, eshitishmi, blogmi, o'zingizga qiziqqan narsani qiling. Qiziqqan mavzu, qiziqqan aytilik o'sha persona bo'lishi mumkin, sizni kumiringiz bo'lishi mumkin va hokazo. Xo'p, misol keltiradigan bo'lsak, masalan, men Instagramda ko'proq aktiv bo'laman, social networklar orasida. Xo'p, Instagramimizni ochamiz. Mana masalan, menga English learn English hashtagini men follow qilaman. Learn English hashtagini qaraganingizda bu yerda ko'p hashtaglar kelib chiqadi. O'sha hashtaglardan masalan o'zingizga qiziqqaningizni masalan follow qilishingiz mumkin. Va o'sha sizni Facebook, Instagram anaqangizda profilingizda yangi har xil ma'lumotlarga postlar chiqib keladi. Bu ham bir qandaydir bir sizni kundalik hayotda ozgincha bo'lsa ham bir o'rganish anaqangizga sabab bo'ladi-da. Bu kundalik dars emas, ozgincha-ozginchadan o'rgansa bo'ladi. Masalan, men bu birinchi anaqa American and British, ingliz Britaniya va Amerikaning ingliz tilini farqlari. Mana Amerikada apartment desa, Britishda flat deydi. Xo'p, I live in an apartment and I live in a flat. Endi farqiga tushib bordingiz. Mana siz flat deysiz, siz agar Britaniyada bo'lsangiz, apartment ko'proq aytasiz, agar siz Amerikada bo'lsangiz. Lekin buni ham tushunib qo'yishingiz kerak. Amerikada bo'lsangiz flat desiz, ular tushunishadi. Britaniyada bo'lsangiz apartment desiz, ular tushunishadi. Faqat o'ylashligim mumkin sizda amerikanskiy angliskini, amerikalik amerika ingliz tilisi. Va hokazo. Yoki bo'lmasa mana endi kumirmasu, menga yoqadigan o'sha sportchi bu Cristiano Ronaldo. Messi fanatlardan uzr so'ragan holda
Bunu ben prosto follow up duramam ve bazen çünkü ki komentari kaldırışım mümkün. Ben de cevap yazadı mı, yazmıydı mı, kızıtmaz. Yazsa cüdeyem zor narsa, yazmasa ben de bir kızıtçı yok. Lekin mesela ben onu hashtag bekliyim. Amazing photo, beautiful family, be safe, and God bless you. Selam. Agar ko'ramiz, agar menga kommentariy javob bo'lsa, men albatta bu narsani storylarimga qo'yaman. Nu, bu men olganda mana post qilishingiz mumkin bo'ladi. Har xil odamlarga ham. Bu ham bitta ingliz tilida yozish tajribasi desak ham bo'ladi. Bu narsani siz YouTube'da, Facebook'da xohlagan joyingizda qilishingiz mumkin. Va harakat qilishingiz kerak. Qancha ko'p qancha doimiy ravishda yozsangiz, o'zingizga o'sha foydali bo'ladi. Bu asosiy o'sha birinchisi o'sha keep a diary. Siz diary tutsangiz, bu eng yaxshi boshlanish buning uchun. Xo'p, kommentariyalar bo'pti. Writing Malika Yo'ldoshova bizdan so'rab turadi. Writing yozishga qiynalaman nega? Men ovqat pishirishga qiynalaman. Nega? Men musiqali instrument, pianino o'ynashga qiynalaman. Nega? Yoki men rasm chizishga qiynalaman. Savol yana o'sha nega? Chunki men ko'p ovqat tayyorlamayman. Umuman ovqat pishirmayman, o'shaning uchun. Musiqali instrumentda umuman o'ynamayman, o'shaning uchun men uchun qiyin. Xuddi shu narsa rasmchilikda, rasm chizmayman, o'shaning uchun men uchun qiyin bu narsa. Xuddi shu narsa writingga ham tegishli. Writingda ko'pchilik juda ham qiynalishadi. Esseler yozganda qiynalishadi. Umuman 4 ta jumlani bitta gap qilib yozishga juda ko'pchilik uchun qiyin. Yoki o'sha fikrlarini doimiy o'sha ravon qilib nutqlarni qida chiroyli qilib yozishga qiynalishadi. Chunki bu o'sha praktika kamligidan. O'sha o'quvchilarimizda mana IELTS'ga ko'pchilik tayyorlanishadi hozirgi kunda. IELTS'da o'sha esse yozishimiz kerak, ikkinchi qismida, writing ikkinchi qismida. Esse yozganda bolalar juda ham qiynalishadi. Nimaga? Chunki ular nafaqat ingliz tilida, balki o'zbek tilida ham deyarli insho yozishmagan. O'zbek tilida ham bitta jumlani bitta gap qilib yozisha olmaydi. Lekin o'zbek tilida o'zini fikrini erkin, ravon bitta esse yoki insho shaklida chiqarib berisha olmaydi. Chunki bizning maktablarimizda, o'sha litseylarimizda, o'sha universitetlarimizda ham bilib olgan narsamiz copy paste. Internetdan olamiz, copy qilamiz, referat qilamiz, topshiramiz. Diplom ishi bo'lsa ham afsuski plagiat. Hamma joyda copy paste. Shuning uchun bizda bu narsa o'z fikrimizni o'sha yozma ravishda, og'zaki ravishda rivojlantirish bog'chadan, maktabdan unchalik rivojlanmagan. Shuning uchun ko'pchiligimiz uchun qiyin bu narsa. Xo'p, nima qilishimiz mumkin? Ko'p yozishimiz kerak. Speaking uchun ko'p gapirishimiz kerak. O'sha speaking haqida bugun gap ketyapti. O'sha yuqorida ham ko'p narsalarni men maslahatlarni siz bilan bo'lishdim. Bu narsani o'zingiz yana bir qarab chiqishingiz mumkin. Xo'p, writingdan sal chetlashamiz, mavzuga qaytamiz. Bota so'rashdi, speaking, xo'p. Asosiy narsa albatta bu speaking. Uyda turib qanday speaking rivojlantirish mumkin? Bu asosiy webinarimiz savoli. Yuqorida aytgan o'sha narsalarni hammasini qilganingizdan keyin ham lekin albatta siz speakingni tabiiy odam bilan yoki kundalik hayotda qilmasangiz foydasi kam. O'sha biz maksimum harakat qilishimiz kerak ko'p gapirishga. Mana hozir men o'zim ham ovozlarim bo'g'ilib qoldi ko'p o'zbekchada gapirganligim uchun. Xuddi shu narsani siz ingliz tilida qilishingiz kerak. Gapiring, gapiring, to'xtamaslik bu anaqa emas bo'ladi. Ovozingiz tomog'ingiz qurib ketguncha, ovozingiz yo'qolguncha gapirishingiz kerak, harakat qilishingiz kerak hech bo'lmasa. Xo'p. Nima qanday speaking qilishimiz mumkin? Social media, xuddi boya aytganimdek, har xil Zoomda kanallar bor, yoki o'sha gruppalar bor, yoki o'sha Telegramda gruppalar bor. O'sha bolalar yig'ilishadi-da, o'sha o'rtoqlar yig'ilib, bitta gruppa qilib speaking praktika qilishadi. Agar sizda bunaqa gruppalar bo'lmasa, значит, kollegalaringiz, o'qituvchi bo'lsangiz, student bo'lsangiz, o'zingizning kursdoshlaringiz o'sha ingliz tiliga boradigan. Ular bilan bitta gruppa qilib, "Давайте, ребята, o'sha bolalar kelinglar, haftada bir marta gap qilamiz." Biz o'zimiz kursdoshlar bilan gap boshlaganmiz, o'sha Zoomda
oturup biz şu online gapga yığınamız bolalar bilan va o'sha xuddi shu narsani siz o'rtoqlaringiz bilan, sinfdoshlaringiz bilan, kursdoshlaringiz bilan haftada bir marta gap qilib, o'sha yerda faqat davayse faqat inglizchada gapiramiz degan bir usloviya bilan siz bo'ladi. Bu ham bir uyda o'tirib qilinadigan narsa. Record yourself and voices always bu juda ham muhim. Ko'pchilik uchun bizda bir g'alati yoki bir yoqmaydigan narsa, chunki meni o'zimni ovozimni eshitish men uchun eng bir noqulay, eng yomon ko'radigan narsa ovozimni eshitish. O'tgan safarlar ham webinarlar qildim har xil mavzularda. Ishonsangiz, ishonmasangiz, o'sha narsani o'zim qaytib ko'rganim yo'q. Chunki o'zimni ovozim umuman yoqmaydi. Chunki quloqim o'rganmagan. Agar o'zimni webinarlar yoki ovozimni yozib olib, ko'p-ko'p eshitadigan bo'lsam, u sekin-sekin dunyodagi eng yoqimli ovozga aylanishiga aminman, lekin mana shu hozir bu awkward. Xuddi shu narsani o'zingiz qilib ko'rishga harakat qiling. Nimaga? Chunki ovozingizni o'zingizning gapingizni yozib eshitsangiz, bu juda ham yaxshi imkoniyat beradi o'sha grammatikangizdagi xatolarni anaqa ko'rishga yoki eshitishga. Ko'pincha siz o'ylaysizda zo'r gapirib qo'ydingiz, lekin eshitganingizda bilasiz qanchalik oddiy xatolarga qildingiz grammatikada. Yoki o'sha lexical resource, masalan, o'tgan o'sha darslarda anaqalarda ham ko'p gapiraman, masalan, bolalar juda ko'p qaytarishadi. Esseylarda buni juda ko'p ko'raman. Bitta so'zni 10 martalab qaytarishadi. Lekin gapirganda bir parazit frazalar bor, o'sha bilmaydi. Hammani o'zini parazit frazalari bor bo'ladi, xuddi shu narsa ularda ingliz tilida ham bor. Masalan, bir xillar bor, I know. Well, ko'p qaytarishadi yoki I think. Bu narsa o'zi bilmagan holda tabiiy chiqib keladigan bir o'sha frazalar. Eshitganingizda o'sha narsani eshituvchi, tinglovchiga qanchalik nimasi bor, yoqimsizligi, qanchalik takroriyligi, o'sha repetitivligi sizga ko'rinadi va o'sha narsani siz qaytarmaslikka keyin safar harakat qilasiz. Shuning uchun bu narsa muhim. Aytganimdek, sizga yoqmasligi mumkin birinchi marta, lekin ko'p-ko'p eshitadigan bo'lsangiz, sekin o'rganasiz va bu manimcha anaqa emas, o'rgansa bo'ladigan narsa. Va o'tta bo'lganday pronunciationdagi xatolaringiz, bu ham sizga yaqqol eshitiladi o'sha eshitganingizda. Endi tasavvur qiling, xuddi siz gapirganda sizda tinglovchi qanday sharoitda eshitadi. Bu ham o'sha rekord qilganingizda bilinadigan narsa. Xo'p, keyingi narsa use a mirror to 3 minutes talk. Oynaga qarab gapirish har kuni 1-2 minut, 2-3 minut yoki soatlab gapirishingiz mumkin. Oynaga gapirishni bu juda ko'p praktikada ishlatiladi jurnalistlar tomonidan. O'sha masalan, televizorga chiqib nutq so'zlaydigan, yangiliklarni aytadigan o'sha orator jurnalistlar bu narsani juda ko'p praktika qilishadi. Va bu menimcha jurnalistika sohasida yurganlar ham bu haqda yaxshi bilishadi. Ular doimiy ravishda o'sha oynaga qarab o'zini yuzidagi har xil ifodalarni, yuzidagi expressionlarni to'g'rilash va umuman body language deymiz, o'zini gesturlarini to'g'ri qo'yish, o'sha qo'lni, umuman o'zini bodisini to'g'ri ishlatishga juda ham bir anaqa bo'ladi. Yaxshi bir praktika bo'ladi. Siz oynaga qarab o'zingizga, yuzingizga, ko'zingizga tikilib gapirishni ozgincha praktika qilsangiz, bu ham bir qandaydir sizga bir motivation, ozgincha confidence, ya'ni o'zga bo'lgan ishonchingiz yaxshilanadi, yuqorilashadi. O'zingizga qandaydir bir motivatsiya olasiz. Endi tasavvur qiling, ertalab turdingizda, yuz-qo'lingizni yuvish uchun o'sha shower deymizmi, o'sha vannaga kirasiz va o'zingiz bilan albatta salomlashish esingizdan chiqmasin-da. Masalan, good morning sunshine, have you had a good sleep? Va hokazo. Yoki kechqurun uxlashdan oldin, o'sha shower qilishdan oldin oynaga qarab kuningiz haqida o'zingizga qisqacha gapirib berishingiz mumkin. Bu ozgincha jinnicha eshitilishi mumkin, bu g'alatiroq eshitilishi mumkin, lekin buni juda foydasi ko'p. Va albatta talk to someone. Hayotda, real hayotda albatta gaplashgan yaxshiroq, agar buni imkoni iloji bo'lsa. Va yana bitta narsa, talk to yourself. Ya'ni o'zingiz bilan muloqot qilishingiz bu ham bitta foydali bitta narsalardan bittasi. O'ylashingiz mumkin, o'zim bilan o'zim qanday gaplashishim mumkin, nima haqida gaplashaman. Farqi yo'q nima haqida gaplashishingiz. Bitta mavzu bo'lishi mumkin-da, o'sha mavzuga faqat o'ylang. Gaplashishingiz ham shart emas. O'sha mavzuda harakat qiling, ingliz tilida o'ylash kerak. O'sha mavzuda harakat qiling, o'zingizning fikringizni xayolan bildirishga.
yoki o'sha men ko'pincha qanday holat bo'ladi, juda ham asabiylashsam, albatta ingliz tilida og'zimni chiqarib, hech kim yo'qligimni bo'lgan holda maza qilib so'kinib olaman. Va bu ham bir qandaydir bandaning qiborini chiqaradi, stressimni yo'qotadi. Yoki shunday holat bo'ladi, o'zim bilan o'zim qaysidir mavzularda gaplashishim mumkin, o'zimni fikrimni aytishim mumkin. Mana shu mavzuga qanday nima so'zlarni ishlatib, qanday fikrim bera olaman. Bunda ham o'sha o'zim gapirishim mumkin. Buni albatta siz ham praktika qilib ko'rishingiz mumkin. Yana o'sha IELTS-ga qaytamiz. IELTS-da juda ko'p mavzular bor. O'sha mavzularda masalan foydalanishingiz mumkin agar sizga qiziq bo'lsa. Va bu speaking-da juda ham bitta muhim narsa don't be afraid to make mistakes, ya'ni bu xato qilishdan qo'rqmang. Xato qilish bu tabiiy narsa. Hech kim ingliz tilini fluent, ya'ni o'sha nimasi bo'ladi, o'sha hech qanday xatosiz birdaniga hech qachon gapirib ketmagan, hamma xato gapiradi. Daje o'sha native speaker deymiz, ular ham xato gapiradi. Mana men siz sabr bilan bir soatdan beri eshitib o'tiribsiz, buning uchun albatta sizga rahmat, lekin o'sha bir soat davomida siz ham ko'p mana xatolarimni eshitdingiz. Bir soat davomida men o'zbekchilikda juda buzuq gapirdim, talaffuzim ba'zan xato ketdi, ba'zan ruscha, inglizcha so'zlarni ishlatdim, ba'zan grammatikam juda xato ketdi va bir xil so'zlarni juda ko'p qaytardim. Bu degani men o'zbekchilikda o'zbek tilida yomon gapiradi degani emas, xuddi shu narsa yoki siz meni tushunmadingiz degani emas. Xuddi shu narsa ingliz tilida ham. Xato bilan bemalol gapirish mumkin, lekin tushunsa bo'ladi. Ya'ni bu fluency muhimroq. Masalan, hungry eat I want hamburger. Ya, qaytaraman. Hungry eat I want hamburger. O'sha so'zlardan, o'sha so'z har xil so'zlardan want, eat, hungry so'zlardan siz uni ma'nosiga tushundingiz. Masalan, men qornim ochqadigan va hamburger yegim kelyapti hozir. Masalan, yoki Tashkent live I. Yeah, Tashkent live I. Ya'ni bu juda ham qo'pol bitta misol, albatta siz bu darajada gapirmasligingiz kerak, lekin o'sha Tashkent live I butunlay grammatika xato, lekin siz tushundingiz, men Toshkentda yashayman. Xuddi shu narsa native speakerlarga ham tegishli. Siz xato gapirganingiz bilan o'sha so'zlardan, kontekstdan ular ma'nosini chiqara olishadi. Bu juda ham muhim. Va o'shaning uchun qo'rqmaslik kerak xato gapirishga. O'zingiz o'rgatadigan writing bo'yicha onlayn kurslar bormi? Da, onlayn kurslarga qaraymiz. Kurslar bor, hozir menda gruppalar bor. IELTS-da o'sha writingga ham kommentlar berishimiz mumkin. Va hokazo kurslar bo'yicha bemalol yozishingiz mumkin va webinar oxirida men ssilka beraman o'sha yerga. Da, nu qarang. I have a problem with my confidence too. Da, bu o'sha language barrier deymiz, o'sha barriera hammada bor. Ko'pincha biz qo'rqamiz, xato qilsam meni ustimdan kuladi. Yoki xato qilsam menga past nazarda qarashadi, agar gruppada darsga qatnagan bo'lsak. It doesn't matter dedi-ku, farqi yo'q, xato qilishdan qo'rqmang, hamma xato qiladi. Hech kim ingliz tilini aytganimdek ravon to'g'ri gapirib ketmagan. O'sha barriyerani yo'qotish uchun nima qilishimiz kerak? Qanday nima qilsak o'zimizda ishonch paydo bo'ladi. Buning uchun bu webinarni YouTube'da qaytadan ko'rishingiz kerak bo'ladi albatta. O'sha boyagi yuqorida aytganim listening, reading, writingdagi mashqlar. Kundalik hayotda qilinadigan oddiy mashqlarni qilishimiz kerak bo'ladi va bu ozgincha vaqt talab qiladi. Buni endi bunga quick solution yo'q va ozgina ikkoyda sekin yaxshilanib boradi. Keyin birovlarni oldida uyalishadi ko'pchilik gapirishga. Hozirgi kunda bir narsa gapirsam bo'ladi. Yo'q, buni ahamiyati yo'q. O'sha boshqalar ham sizdaqa, boshqalar ham sizdaqa xato qilishadi. Agar native speaker bo'ladigan bo'lsa, umuman qo'rqmasligingiz kerak. Native speaker naborot sizga bo'lgan hurmati oshadi, chunki siz uni tilida gapirayapsiz. Siz xato bo'lsa ham ikkita tilda eng kamida gapirasiz. Men uchratgan 90% native speakerlar, o'sha ingliz tilini o'zining birinchi tili bo'lgan odamlar 90% ingliz tilidan boshqa tilni bilishmaydi. Va ular uchun bu impossible, ya'ni bu imkoniyati yo'q narsa ular xayolida. Lekin siz ikkita tilda gapiryapsiz.
Bunu o'zi sizga bu bonus bo'ladi. Shuning uchun ayniqsa o'sha native speakerlar bilan umuman uyalmaslik kerak xato qilishdan. Men o'zim ham o'sha nechta native speaker bilan gaplashsam, ba'zan ularning xatosini men o'qituvchi bo'lganim uchun bir pasda payqayman. Lekin bu degani u xato gapiryapti yoki u noto'g'ri gapirdi degani emas. Masalan, chunki men tushunaman nima deyotganligini. Hop, keyingi final suggestions mana yakunlab qoldi webinarimiz va oxirgi bir maslahatlar deydimi? O'sha oxirgi gaplar. Da, Nargiza degan Nargiza aytibdi, mana native speakerlar ham ko'pincha grammatika xato qilishadi. Ishoning, ishonmang, native speakerlar juda ko'p xato qilishadi. Ayniqsa mana ko'chani tilida juda ham boshqacha gapirishadi va hayron qolasiz, değil mi? O'sha Angliyada ham men o'sha oddiy anaqa magazinlarda sotuvchi bo'lib, daje uborsa bo'lib ishlaganman, o'sha magazinni pollar narxkanman oxirida. O'sha yerda oddiy xalq bilan gaplashamiz. Juda xato ko'p qilishadi-da va bu hech kim payqamaydi. Hech kimga bu ahamiyati ham yo'q. Chunki bilishadi-ku hamma bir-birini tushunishadi. Xuddi o'sha o'zbek tilida misol keltiradigan bo'lsak, mana toshkentcha sheva deymizmi, lahcha deymizmi, vatlab gaplashadi. Kelvonman, ketvonman, bu to'g'rimi? Albatta bu noto'g'ri. Agar adabiy tilga qaraydigan bo'lsak, bu noto'g'ri til. Kelyapman, ketyapman bo'lish kerak to'g'ri tilda. Adabiy tilda xuddi shu narsa o'sha boy xorazmcha anaqa gaplasak, bu xato hisoblanadi. Talaffuz jihatdan ko'pincha yoki grammatika jihatdan ko'pincha. Lekin bu degani ular xato gapiryapti emas, bu shunchaki o'sha bahada qilinadigan, o'sha praktika qilinadigan til. Xo'p, davom etamiz o'sha final thoughts-ga keladigan bo'lsak, practice, yeah? Abrakadabra degan bir solution bu narsaga yechim yo'q. Ko'pincha so'rashadi-da, mana Eldor aka, speaking qanaqa yaxshilasam bo'ladi. Men sekin aytish boshlayman, bu mamnunman. Uf. Bu qiyin bu narsa, bunun için soatlar o'tirishim kerakmi? Tezroq iloji yo'qmi deyshadi. Tezroq iloji yo'q, bu fokus mokus emas bu narsa. Bu vaqt talab qilinadi. Xuddi boy aytgandek, bu muskul, ya'ni o'sha sizdagi, masalan siz jimga borsangiz, sport majmuasiga, klubiga borsangiz, siz bir kunda Schwarzenegger bo'lib chiqib ketmaysiz-ku. Siz unga oylab borishingiz kerak. Xuddi shu narsa tilga ham bor taqala. Ya'ni o'sha bo'y aytganda siz ingliz tilini 0 dan boshlab 2 haftada o'rganmaysiz. Bu unga juda ko'p vaqt talab qilinadi va o'z qobiliyatingizdan kelib chiqqan holda, o'sha o'qiyotgan narsalaringiz, o'qituvchingizdan, anaqasidan kelib chiqqan holda talab qilinadigan vaqt bor. Ko'pincha juda ko'p savollar bo'ladi, ba'zan savolga javob berishingiz kerak, lekin muloyim to'g'ri javob bersangiz ham kelmaydi. Urvin elementaryda 2 oyda necha olsam bo'ladi IELTS'dan deyishadi. 2 oyda ingliz tilini o'rganish qanchalik bu realni qaraganda. Demak, bu IELTS yana 7 olsam bo'ladimi deyishadi. Imkoni yo'q. Consistency degan narsa bor. Bir narsani boshladingizmi, siz oxirgacha olib borishingiz kerak. To'xtatib qo'ymasligingiz kerak. Ko'pincha o'sha o'quvchi aytadi, men Eldor aka, bir hafta o'qidim, foydasi bo'lmadi. 2 hafta o'qisang ham foydasi bo'lmaydi. 3 hafta, 4 hafta bir umr o'qish kerak. O'shaning uchun bitta narsani doimiy qiladigan bo'lsangiz, siz uzoq muddatda albatta tilni yaxshi rivojlantirasiz. Bu buning uchun kundalik bir kuniga 10 minut vaqt yetadi. Nari borsa 2 soat ketkizing. Qancha ko'p vaqt ketkizsiz, bu juda ham o'zingizga foydali. Masalan, quloqingizda audio kitobni yoqib ko'chada magazinga chiqib kelishingiz uchun yoki audio kitobni yoqib qo'yib uxlashingiz uchun sizdan hech narsa talab qilinmaydi. Shunchaki effort, shunchaki o'sha narsaga qunt qilishingiz kerak. Va uni siz doimiy qilishingiz kerak. Masalan, men o'sha podkastlarni oxirgi 5 yildan, 10 yildan beri eshitaman. O'zim uchun, qiziqqanim uchun, o'sha mavzuga, yoki o'sha dokumentariylarni o'zim uchun ko'raman. Hop, keep it simple and have fun while you learn. Ya'ni o'sha ingliz tilini o'rganganda siz ko'pincha men ko'raman. Pre-intermediate darajadan darajadagi o'quvchi yoki o'sha endi ingliz tilini o'rganishni boshlagan o'quvchi internetdan IELTS so'zlarini topib olishadi. I bir mingta so'zni qanaqa bir akademik so'zlarni topib olishni yodlab yurishadi. Kerak emas bu narsa.
siz o'zingiz darajangizdagi so'zlarni yodlang. Mana printer bo'lsa, pre-intermediate turdingiz bo'lsa, bu 2-chi, 3-chi daraja. Siz 4-chi darajadagi so'zlarni yodlang. 8-chi darajaga sakrashish shart emas. Va til o'rganganda o'sha bagni siz bundan nimasi bo'ladi? Rohatlanishingiz kerak. Bundan sizga foyda bo'lishi kerak. Siz bundan qiziqish bo'lishi kerak. Ya'ni siz o'zingizni majburlashingiz keragi yo'q. Men IELTS 8 olishim uchun 2000 ta so'z yodlashim kerak ekan. Mana spiskga o'shani yodlamasam IELTS 8 ola olmas ekanman degan kommentariyalar bo'ladi. Va yodlashadi Robertga o'xshab. Va bugun yodlagan ertaga esdan chiqib ketadi. O'shaning uchun oddiy narsalardan boshlang. Kundalik oddiy o'sha readinglardan, eshitishlardan, audio kitoblardan. Keyingisi create an atmosphere. Va albatta da o'zingizga o'sha ingliz tilini sharoitini, uy sharoitida ingliz tili atmosferasini yaratishingiz kerak. Ko'pincha o'sha stikerlardan foydalanishadi bolalar. Masalan, o'sha stikerlarni o'sha doskalarga qo'yib qo'yishadi, eshiklarga qo'yib qo'yishadi, yangi so'zlar bo'lsa. Agar sizda o'sha boyagi bugungi webinardan keyin oynada turib har kuni muloqot qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha oynalarga ana qilib qo'yishadi, stikerlar qilib qo'yishadi va hokazo. Kitoblar har xil o'xshadi. Keyingisi set yourself a short and long term goal. Va o'zingizga qisqa va uzoq muddatli maqsad qo'yishingiz kerak. Xo'p, siz mana bugun bir kunlik o'sha qisqa muddatli bo'lsa, bugun siz nimani o'rganmoqchisiz? Bugun siz 10 ta so'z o'rganmoqchisiz. Xo'p, yoki bugun siz bitta abzas esse yozmoqchisiz, yoki siz bugun bitta audio kitobni 2 ta chapterni o'qimoqchisiz. Va shunday bir maqsad yozma ravishda siz kundalik anaqalaringiz goallar, ya'ni o'sha maqsadlar bo'lishi kerak. O'sha kundalik maqsadlaringizni yozma ravishda o'zingizga rasmiy qo'ysangiz, timetable qo'ysangiz va har kuni o'sha narsani consistency degan narsa, o'sha doimiy ravishda qilib borsangiz, siz long term goal, uzoq muddatli maqsadingizga ham erishasiz. O'sha uzoq muddatli maqsadingiz qaysidir darajaga yetish bo'lishi mumkin. Albatta kurslarga qatnashishingiz kerak bo'ladi va bu o'zimizni o'quv markazi reklama qilib o'taman. Kings Academy keladigan bo'lsangiz, o'ta onlayn bizda juda ham kurslar ko'p. Va qayerga borishingizdan qat'iy nazar, albatta kurslarga borishingiz kerak. Bu yerda sizga o'sha o'qituvchilar har xil sizdan anchalik tajribaliroq bo'lishi mumkin. O'qituvchilardan sizda resurslari ko'proq, o'sha resources deymiz, o'sha tilimni aylamayman. Ularda ko'proq resurslar bo'ladi, va hokazo ulardan o'rganishingiz mumkin. Uyda o'tirib turib o'zingizni qobig'ingizda til o'rganishingiz sal murakkabroq. Va mana shunga o'xshagan webinarlarni tomosha qiling, qatnashing nasiga. Va eng muhimi be proud of your progress. Kichik bo'lsa ham o'zingiz qilgan o'sha progress, o'zingiz qilgan bir YouTube'ga erishgan YouTube'ga albatta o'zingizni xursand bo'lishingiz kerak. O'zingizga qanaqadir albatta nima erishgan yutuqlaringizni albatta siz o'shani celebrate qilishingiz kerak, o'shani nishonlashingiz kerak. Masalan, bugun bitta kitobni, audio kitobni o'qib bo'ldingiz. Okay, well done. Who's going to say well done to me? Yeah? I'm proud of you. Yeah? Ertaga ikkita abzasli bitta kundalik yozsiz. Albatta bu narsani o'zingizga og'zaki ravishda ayting. You're doing a great job, yeah? Qandaydir bir motivatsiya beradi va albatta bu o'sha uzoq muddatga sizga yordam beradi. Ko'pincha ko'p ko'raman, bolalar albatta o'zini kimgadir solishtiradi. Voy, mani kursdoshim mendan yaxshiroq gapiradi. Voy, mani kursdoshim IELTS 8 olgan, men bo'lsa hali ham 6.5 da yuribman. Voy, mani men bu o'qituvchim 8 olgan, men bu o'qituvchim 9 olgan, men bu o'qituvchiga boraman, 9ga boraman. Va hokazo solishtirishadi-da, albatta bu balki yaxshidir. Chunki sizga aslincha stimul, motivatsiya beradi yaxshiroq o'rganishga. Lekin buni yomon tomoni sizni ruhingizni tushirib turadi. Siz o'zingizga bo'lgan ishonchingiz, o'zingizga bo'lgan bahoyingiz tushib ketadi har safar solishtirsangiz. Siz o'zingizni tempingizda o'rganasiz tilni. Siz o'zingizni tempingizda yurasiz. Kimdir tezroq yuradi, kimdir sekinroq yuradi. Siz tilni sekinroq o'rganishingiz mumkin, kimdir tezroq o'rganishi mumkin. Chunki u ertagacha o'sha ingliz tilini o'rganayotibdi. Siz ingliz tilidan tashqari matematika ham o'rganasiz, boshqa narsani ham o'rganasiz. Siz balki musiqani yaxshiroq, tezroq o'rganishingiz mumkin. Va hokazo. O'shaning uchun har doim o'zini kimgadir solishtirish va hokazo bu yaxshi bo'lmasligi mumkin. Ayniqsa bu o'quvchilarda juda ko'p uchraydi. Yana narsadan bittasi. Da, vot Nargiza degan anaqamiz yozibdilar. Men TED Talks ni ko'rib borsangiz juda ham
foydali deyilgan butda nutq mukammal bo'lishi shart emas, tabiiy bo'lishi kerak. Albatta tabiiy bo'lishi kerak. Bu yana o'sha ko'p o'quvchilarda ko'raman, ba'zan yodlashadi-da, anaqada memorize qilishadi. Yodlashadi, o'shani keyin qidirib, o'sha momentni qidirib, o'sha lish bo'lsa so'zni aytsam to'g'ri keladimi, o'sha kontekstga to'g'ri kelmaydimi? Ko'pincha idiomalarni ishlatishadi. Out of context deydi, o'sha ma'nosiz, maqsadsiz o'sha idiomani bilganligi uchun ishlatgisi kelganligi uchun yo'q joyga qo'shib qo'yishadi. Va bu juda ham bir awkward, ya'ni o'sha notabiiy bir erishish tuyuladi o'sha native speakerlar uchun. Xo'p, bu bizani final sort suggestionimiz edi va resurslarga keladigan bo'lsak, aytib o'tganimdek, buni Telegram kanalimizda men share qilaman. Agar sizga qiziq bo'lsa, bu yerdan o'sha sizga kerakli bo'lgan saytlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Va savollaringiz bo'lsa, hozir berishingiz mumkin, chatda yozishingiz mumkin. Menimcha o'sha chat davomida, o'sha webinar davomida ko'pchilik savollarga men javob berib o'tdim. Agar yana ham savollaringiz bo'lsa, Facebookda meni topishingiz mumkin. Bu silkam, Instagramda ham aktivman juda ko'p. O'sha Instagramda ham share qilaman ko'pincha o'sha silkalarni har xil yoki o'sha banalniy o'sha motivational quotationlar ko'p bo'ladi storylarda. Telegramda yozishingiz mumkin albatta va YouTube'da bu webinarni qaytadan ko'rish imkoniyatingiz bor. Agar o'rtalaringizga qiziq deb o'ylasangiz, ularga share qilishingiz mumkin va bu yerda YouTube'dagi kanalimiz ham bor. Bu yerdan tomosha qilishingiz mumkin. Xo'p, savollarga kelamiz. Endi chatda xo'p yozishibdi bu yerda. Men gapirishga tayyor bo'lib turamanmi? Mendan oldin kimdir zo'r gapirsa. Da. Da, albatta, da, ko'p juda ko'p holat bo'ladi. Dars davomida ham masalan, ba'zan bittas savol bersangiz, open question, ya'ni o'sha auditoriyaga ochiq savol bersangiz, albatta bitta orasida dominant student chiqib qoladi, sirasi gapirib ketadi va boshqalar keyin mana qilib boshlaydi. Shunga tushib boshlaydi. Bu umuman solishtirmang hech qachon o'zingizni birovlarga solishtirmang. Siz ham o'sha darajaga yetasiz, bundan ham yuqori darajaga yetasiz. Bunga ozgina vaqt kerak bo'ladi, xolos. Keyin site look hope thank you been very interesting. You're welcome. Thank you, Ildar bro. You're welcome to the show, bro. Bro, okay. Saytlarni qayta ko'rsatib yuboring. Saytlarni siz yuqorida aytganimda kanalga men hozir yozaman. Telegram kanalimizga kirib, o'sha yerdan olishingiz mumkin bo'ladi. Menimcha bugun uspet qilsam, bugun vaqt topsam albatta kanalga tashlayman. Telegram Kings channel. You're welcome. Xo'p, menimcha savollar tugadi hammada. Menimcha ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldingiz degan umiddaman. Va albatta uy sharoitida ham, demak, that makes it special. Absolutely. Da. Uy sharoitida ham demak, kundalik hayotda kuniga 10 minutdan, 15 minutdan, yarim soatdan vaqt ajratib, tilimizni rivojlantirish imkoniyatiga egaligimiz haqida menimcha bugun ma'lumotga ega bo'ldik. O'ylaymanki, bugungi webinar sizlar uchun foydali bo'ldi. Hammaga omad. Karantindan xudo xolasa eson-omon chiqib olish hammaga nasib qilsin va sabr toqat. Goodbye everyone.